Sen çöpte şimdi yığla vardı uzlar uzlar. Bu mucize kare. Araba araba gonglana gülçüler ya oborup tukardı. Rasa keçirim sorayım ben. Bu sevgini bergeni işgül kılama. Ana menge meze. Valla içki dünyayızda rivojlanadi. Qorindan tarbiya oladi. Ko'rsa etkim keladi. Ye degim keladi o'shalar geldi. Oyoqlarim o'pib, o'pib. Bir xil turist turdim yerda. Erkak erkak deb bo'lish kerak, ayniqsa o'zbek erkaklarida. Haqqisi rost, Alloh rozi bo'lsin. Xudo berguchi, olguchi Xudo. Bu dunyoda Alloh jazosini bersin. Mana qarzdor-da o'sha ayol. Otam rahmatli etganlar. Tuq tozalasang ham halolidan yegin degan. Ey, yulduzli senga emas, ertaga qaytishi bor. Ming yulduz ham bir yulduz bir oychalik to'la olmas. Toshkentda bor bir Dilfuz, undan hech kim o'ta olmas. Oldin 40 yilda qaytsa, hozir 4 kunda qaytadi inshaalloh. O'sha ko'jalar kelardi. Men o'zim ham u paytda rasa. Mamandagi qizlar amini oladi ko'rib. Adam o'zicha chiroyli erkak bo'lganlar. O'shanda ko'zimni qilganman, boshqa narsa qilmagan. Ko'rgan shogirdim Rustam bilan Bobur. To'g'ri, musulmonchiligiga to'g'ri kelmaydi. Ana qilib yig'laganda o'shanga yomon ta'sir qildi. Yo'q, men rasa asalman-ku. Armonim yo'q. Vaqti bo'lmay, boyib ketib o'sha puliga ko'milib yotdim. Tuzimni yeb tuzlig'imga tushdi. Voy, Qur'on bilan g'azillashma. Ular o'g'ri. Qarqarisi otib bo'ladi, ko'rsin aytingmi? Hammasi mazza qilib yashaydi san'atkorlar. Tan olish kerak. Qanaqa qiyin mehnatlar bor. O'sha mehnatni bir soatini ham qila olmaydi o'sha san'atkorlar. Yulduz opam ham xudo qarasangizda Qur'on ilmida ustozlari man bo'ladi. Eng nomer adni yaxshi ko'rishlarida manman, uni bilaman. Men ham ularni yaxshi ko'raman. Shunaqa yaxshi inson bo'lgan Ahmadboy. Shundoq hozir bitta udarda ham shundoq qilib dik qilib qo'ysam, vau deyishadi. Musofirchilikda birim ikki bo'lsin deb yurgan yurtdoshlarimizni to'rt muchala sog' salomat bo'lib, mashinasini olsin, uyini qursin, to'y qilaylik, to'ylarga tekinga borib, men xizmatda bo'lay ilohim. Shahodat bonu, ilohim umringiz uzoq bo'lib, tani joni sog' bo'lib, kanalingiz boyib ketsin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Shohlama kanalining qadrli obunachilari. Bugun kim bilan Zuftonaxon suhbat qilar ekan deb kutib turibsizmi? Albatta siz uchun, xalqimiz uchun, nafaqat xalqimiz, dunyo xalqlari uchun qiziq bo'lgan qo'shiqchi, xonanda, san'atkor hamda aktrisa qaysidir ma'noda o'zining yumor rollari bilan xalqimizning ko'nglidan joy olgan. Men Toshkentning sho'x qiziman qo'shig'i bilan tanilgan o'zining dangal gaplari, pozitivligi bilan boshqa san'atkorlardan tubdan farq qiladigan Dilfuza Ismoilova bilan suhbat qilamiz. Dilfuza Ismoilova 1968-yilning 17-fevral kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilada 8 farzand, 1 o'g'il, 7 qizning 4-chi dilbandi bo'lgan quvnoq aktrisa bolaligidan mehnatdan qochmagan. Xonanda teatr va rassomlik san'ati institutini, aktyorlik va drama fakultetini tugallagan. Ish faoliyatini dastlab teatrdan boshlab Gap yo'q loyihasida ijro etgan rollari bilan dunyoga tanilgan. Keyinchalik xonandalikda o'zini sinab, Do'st, Toshkentning sho'x qiziman nomli qo'shiqlari bilan xalqimiz ko'nglidan joy olgan. Dilfuza Ismoilova aktyor va aktrisalar oilasiga turmushga chiqadi va 2 o'g'il, 1 qizning onasi bo'ladi. Farzandlarini oliy ma'lumotli qiladi. Bir yilda 3 dilbandining to'yini nishonlash aktrisaga nasib etadi. Bugun esa bir-biridan shirin 7 nabiraning buvisi. Xonandaning hobbisi mashina haydash va insonlarga faqat yaxshilik ulashish. Taomlarni me'yorida iste'mol qiluvchi xonanda yashash uchun yish kerak, yish uchun yashash emas deydi. Bugungi kunda o'zining biznesiga ega bo'lgan Dilfuza Ismoilova xonandalikni, san'atni suyishini aytadi. Uning shiori bu dunyoda faqat yaxshilik qilish kerak, bizdan yaxshilik qoladi deydi.
Assalomu alaykum, Dilfuzapa. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Mana shunday roza kunlarida kelganingiz uchun katta rahmat. Mana Shohlama kanali nomidan, o'zim nomidan tashakkur bildiraman. Chunki ko'pchilik rozilik bildirishi qiyinroq bo'ladi. Sababi o'sha blogerlardan sal savollardan cho'chiydi, lekin shuni aytib o'taman. Hurmatli tomoshabinlar, Dilfuzapa hech qaysi savoldan cho'chimasdan bo'ldi. Senim, men boraman deb keldilar. Katta rahmat. Alloh razı olsun. Chiroyli kunlarda chaqirdingiz. Rahmat. Qadr kechalarda mana bugun ham har kuni Alloh kunlar qadr kunlarda endi albatta menga yoqadi xalqimiz bilan suhbatlashib, sizlar bilan suhbatlash. Chunki men o'zim yaxshi ko'raman. Chunki sizlar nima deymiz, mana hozir blogerlar aytadi-yu o'zi hamma narsani o'zim to'g'ri bor deydi. Sizlar to'g'ri keldi, haqiqat to'g'ri. Bizda oldin cheklanib, men bu savol bo'ladi, bo'lmaydi deb men shuna xursamanki, ha deb bir xil savolda to'xtalardi hamma. Mana sizlarga shunaqangi chiroyli nimalar shar imkoniyatlar berildiki, hamma narsani savolga javob berish mumkin. Xalqimiz zetgan bir xil savoldan. O'shaning uchun mana hayot, ular bizdan san'atimiz yaxshi tushunadi xalqimiz, lekin hayotimizga ham qiziqishadi. Kimligimizni bilgiligisi kelishadi. O'shaning uchun sizlarga rahmat chaqirganingizga. O'sha to'g'ri aytasiz, chunki men o'sha intervyularingizni kuzatdim. O'sha insonlar bilan savol javobingizda ham ko'pincha bir xil savollar ko'p bo'ladi. Harakat qilamiz o'sha bir xil savollardan. Yaxshi bo'lardi. Qochib, yaxshi bo'lardi. Savollar o'sha insonlarga o'zingizga o'xshagan pozitivlik ulashish maqsadida o'zgacha savollar bilan yondashamiz. Dilfuzapa, birinchi savolimiz bizni o'sha an'anaviy savollarimizdan biri bo'lgan. San'atga kirib kelishingiz, baribir muxlislar uchun ko'pchilik ko'rmagan, bilmagan intervyularingiz bor-da, masalan, chunki xalqimiz doim ham YouTube'da o'tirishmaydi. Shu savolimiz shuki, aynan gap yo'q loyihasi bilan siz tanildingiz. Dilfuza ismli va bo'ldingiz. Albatta. Kirib kelishingiz va o'sha jarayonni ozgina to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, bo'ladi. Men nima deyman? Qisqa-qisqa tez-tez aytamanki, buni hamma biladi. Toshkent shahrida tug'ilganman. Xoq markazlari Toshkentda shu qizni bekor aytmagan. O'sha eng sentr mana shu gum magazin bo'lardi. O'sha orqasida Chaqar mahalla Qoratoshlik qizmi. O'sh kelgan nima deyman maktab mana shu jarayonida mana rosa qiziqardi. Men televizor ko'rib turib Zaynab Xallarovani ko'rib turib yuragimlarim titrab ketib, el qardashim qo'shin etganlar kichik maktab o'quvchisi bo'lganman. Ko'zimga ko'rinaverardi. Ko'zimga ko'rinaverardi shu ayolga o'xshaydi, shularga o'xshaydi deb shu qo'shuvni qarang, necha yil bo'ldi. Mana shu narsa esimdan chiqib ketgan ekan. Yulduz opamiz nimalarda chalangan hozirgi administrator Sherzod shu qo'shuvni aytib sizga opa yarashadi deganda yig'lab yuborganman. Xudoyimni qarang, mana shu o'sha niyatimmi yillar mobaynida qancha yil o'tib ketib, men o'zimni esimdan chiqqan ekan. Shu inson menga taklif qilgan, men juda ham minnatdorman Sherzoddan. Shu qo'shuvni aytib mana tanlab shu qizlar bilan men maktab bitirgandan keyin adam rahmatli Vostochniyga arab tiliga kirasan deganlar, chunki o'qiganman deyman. Arab tiliga kirasan deganlar, xo'p degan men qo'rqardim artist bo'laman deyishga. Bizani u davrlarda juda ham san'atga qarash yaxshi ko'z bilan qaralmagan. Ochuvga yaxshi manaqa o'sha ta'rif yaxshi berilmagan. Teng bo'lib biz qiz bola ayol kishi bu juda ham qattiq qo'l bo'lganlar, bilasizlar, otam 7 ta qiz, 1 o'g'il oson emas. Qiz bolani o'stirib ostona xatlab chiqmas edik, ko'zlariga tik boqmas edik. Lekin bitta mana shu 8 ta farzandi ichida bitta men bemalol gapira olardim o'shanda ham. O'shaning uchun ham odam boshqacha yaxshi ko'rardilar. Qolganlar bizni cho'chib ham, cho'chardik ham, qo'rqardik ham, hurmat endi nimasi bor? Odamlar oldida ovqat yegani ham anaqa uyalardik desa ham bo'ladi, uyalardik. Hurmat bo'lganda. Hurmat juda ham. Masalan, turmushga chiqib opalar nima qilsa ham, to mana shu farzandlik buguncha ham ko'zligi ko'rinmagan. Uyalish bo'lganda bizda juda ham kuchli uyalish bo'lgan, shu anaqa mana shu nima qil, ko'rinish shunaqa beraymini paytda ko'rinishga hamma uyalgan. Xudoga shukr, shunchalik uyatimiz bor ekan. O'shanga ham shukr qilaman. Keyin men artist bo'laman deb turib oldim. Artist bo'laman desam, men seni chop tashlayman artist bo'lsang. Mani zotimda artist yo'q deb nima qildi. O'sha kundan boshlab o'tirib men Xudoga nola qilib maktablarga ham bormay. Shapo rahmatli bo'lib ketdi, dono degan o'tog'imni olib Ko'kcha mozoriga borib o'shatlarnichi qarang. Bu devonalik emas. Xudodan so'rab o'sha yerda o'tirib qurg'oliq hammanki tozalab otam rozi bo'lsinlar, odam rozi bo'lsinlar, ilohim arz bo'lishimga rozi bo'lsinlar. Bo'lsa haqiqiy nima san'atga bo'lgan mehr. Ha, anaqa arab tilida yoshlarni bilaman, o'sha yerga orqasida Ko'kcha mozoridan temir darvozaga bo'rlar olib borib yozib qo'yganman. Allohim
o'tinib so'rayman, shunaqa rozi, endi ota rozi, xudo rozi degan gap bor. Bir kun kelsam tavba qilib qarang-da, mo'jiza. Adam rahmatli shunday qo'llarini ochib, mayli niyatlaringga erishib, o'qishlaringga yaxshi kirib olgan, xalq suygan nima bo'lgan deb mana shunaqa duo qilib kulga yig'lavardilar o'zlarini o'zlari. Bu mo'jiza, qarang, shunday qattiq qo'l, shunday jahldor shunaqa inson edilar-da. Keyin shunaqa, lekin men senga yordam bermayman dedilar. Lekin men sochni kirayotganimda yordam beraman. U paytda bilasizlar, tanish bilishchilik bo'lgan, buni yashirib ham bo'lmaydi. Bu siz bo'lmasingiz ham. Va men kirmayman o'tga deb nima qildim-da? O'sha yo'ki, shundoq bordim, dokumentlarni topshirdim. Hech kim anaqa nima qilgani yo'q. Eng katta bal bilan o'qishga kirib ketdim. Shuhrat Abbas bilan Bermitniki shunda anaqasiga tushdim. Eng katta balni men oldim o'sha yili, 85-yilmi? 85-yil kirdimmi, shunaqa. Keyin bitirdim. Shunaqa o'sha mana san'atga qiziqishim bo'lib, men o'tda juda ham 4 yil ichida juda katta rollarni o'ynadim. O'ylaymiz ularni, men juda ham ko'p o'sha siz to'g'ringizda ma'lumotlar yig'ishga harakat qildim va aynan bir narsa qiziqtirdi meni. Gap yo'q loyihasida nega aynan siz tanlandingiz? O'sha paytda chunki bunaqa rollarni ijro etadiganlar deyarli umuman yo'q edi-da. O'zim eslayman, yoshligimdan gap yo'q bo'lsa, ko'rsangiz, shu bilaman, ayam rahmatli pichonlar pishirib qo'yardilar, choy bilan bo'ldi. Hamma jim bo'lsin, bo'ldi. Mana shuni ko'raman. Bayram bo'lardi. Ayam rahmatli ham sizni shunaqa yaxshi ko'rardilar. Alloh razı olsun. Joylar jannatda bo'lsin. Shunaqa, shunaqa kelardilar o'sha siz qanaqadir insonlarga pozitivlik ulashardingiz. Chunki u payt mana hozir mana bilyapsiz, yumorda yoki deylik parodiyada san'atkorlarimiz ko'payishdi. U payt yo'q edi. Dilfuza Ismoilova bitta edilar. Bu hozir ham bitta bo'lsa kerak. O'zini qanaqadir xislatlari bilan. Nima uchun siz bittasiz? Bu maqtanishga kirmaylar. Bor narsa. Haqiqatni aytish kerak. Biznesda ham, buvlikda ham, qaynonalikda ham, onalikda ham, qo'shiq aytish sohasida ham, aktrisalikda ham, insoniylikda ham, shogirdlarni qo'llab-quvvatlashda ham, do'stlik borasida ham haqiqatan siz oldingizga teng keladigani yo'q. Sabab men hali u savollarim juda ham ko'p. Aynan ko'p narsani yashirgansiz. Xalqimiz bilmaydi. Hali mana shunaqa zo'r gaplarni aytaman. Tomosha qilinglar, shohlamakdan uzoqlashmanglar. Haqiqatan ham o'sha uchun demoqchiman, nega aynan sizni tanlashgan? Qarayman, o'zi komediya aktrisa emas edim. Men Shuhrat Abbasda joylar jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin. Bermitepani ham. Men Gorkiy asarlarida Valikda anaqani o'ynaganman. Nastiyani. Shunaqa qilib qo'yganman, o'ynab qo'yganmanki, mana shu anaqa topshirgan u paytlarda bizda O'zbek filmga borib, nimalar o'tardik darsliklarda. O'shanda nima desam ekan, umuman komediyada o'ynamay, shunaqa tragediyani o'ynashni, mana shu nimalarni qoylatardim. Bor narsani aytaman. Seriyali rollarni, shu anaqanday rollarni, lekin yomon rol bor-u, million beraman desa ham o'ynamayman. Million ber. Rol tanlash kerak emas deyshadi, men tanlayman. Hammani o'zini. Men tanlayman, unaqa rol o'yna olmayman. O'ynab berishim mumkin, lekin o'ynamayman. Ichingizdan o'yna olmaysiz. Hech qachon. Men unaqa yomonlik, anaqa necha marta menga shunaqa anaqa nimalar keldi, hammasini atkaz qilganman. Hammasini. Musa san'atkorlar o'ynashadi-yu, men unaqa narsa o'ynamayman. Chunki meni hayotimda shu narsa bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa berilib ketganimdan o'sha narsa yuz beradi. Da juda ham kuchlimanda. Inson o'ziga chaqirib oladigan gap. Mana gap yo'q, ko'rsatuvda o'ynaganimda ikki qat nimasini o'ynaganimda qornim mana shunday ishib ketgan. Kar nimasini o'ynaganimda 3 oy qulog'im kar bo'lib qolgan. Shunaqa buni bir xillar ishonmaydi bu narsaga. O'shaning uchun menga yomon odam rahmat aytganlar. Bamisol san yerdagi farishtasan. Sen hiç qachon yomon narsa o'ylama, hech kim yomon odam bo'lsa ham. O'sha odam ko'rsa men juda ham ko'p sezdim. Menga sal mana shu men chunki o'zim yomonlik qilmayman de. Dilimdan o'sha kimdir yomonlik qilgan, shunda o'sa bir kecha yetadi. Ko'zim bilan ko'rdim bu narsalarni. Bir kechada boshiga shunaqa tashvishlar tushib ketgan, aytib o'tish shart emas buni. Qancha odamlar ko'rdim. Shunaqa katta tashvishlar kelib ketgan. Shunaqangi katta tashvishlar kelgan. Chunki men ularni yomon faqat dilim og'risa bo'ldi menga. Ularni xudoga ham solmayman. Chetda o'tirib ko'raverasiz. Alloh o'zi. Keyin yo xudo men kechirdim. Shunaqa ekanmanki, yo xudo men kechirdim deyman. Yana qarang, savolingizdan o'tib ketdim, bunda to'xtalamiz. Gap yo'g'i, meni olmakan borlar-ku, bizning boshlovchimiz. Olmakan rosa chaqirdilar. Men instlarni bitirdim. Orada meni Maksim Gorkiy kinostudiyasi kelib, Moskvadagi Maksim Gorkiy kinostudiyasiga anaqa mafiya qizi roliga inst bo'yicha meni tanlashdi.
bir so'yindim ha, borib kelaman debdi. Men ishondimki, o'tdaman rol o'ynasam, men o'zimga ishonadigan ayolman. Qolib ketishimni bilardim. Chunki men u paytda minchaklarni shunaqa o'ynatardim, energiyaga boy, shunaqangi mana poyezdlar ustida qo'rqmay yugurib ketganman. Kim yugurgan o'zbek aktrisalaridan? Kim hayotini tikkan? Hech kim. Og'ir-og'ir turiklarni ham o'zim qilardim. Hech kim menga qilib bermas edi. Mana shunaqa chelaklarda qarang, loylarni ko'tarib, mana shunaqa nimalarni qilib, suvlarda, qahraton suvlariga suvga tushib berib, uncha-munchasi qilmaydi buni. Mana shunaqalar qilib, endi hammasini chang yutardik bir oy. Ana qilib, mana shu odam ishiga predini bo'lish kerak edi. Imanda hayotiy hamma narsa. Hayotimda men masalan ssenariyni o'qimayman. Agar men shu meni rolimni Dilfuza san shunaqa sandi, men bu ssenariyni o'qib chiqsa 25 yilda ham bu narsani yodlay olmayman bir qatorni. Shunda o'tirardim, rahmatli rejissorimiz gapiyon, shunda o'tirganimda ko'proq hammamiz meni uyimda ham ko'p yig'lardik, boshqa nima Dilshodni uyida. Men shunda o'tirardim, o'qindirdim. Yodlab yorardim. Bitta o'qib berganlar uji men nima qilyapman? Oddiy misol shaharli, ana shahardan tushgan tandir yoqqanini o'sha tandirni o'zim qilgan. Bu ssenariyda yo'q narsalar hammasi. Ana so'rlar, yiqilishlar yo, nima hamma rolimdek nima qilib ketadigan narsalarni mana shu jarayonda o'ynayotgan jarayonimizda o'z-o'zidan kelib chiqib to'xtamotgan bilardilar. Indamay olinglar dedim. Kamera avrardi, mazza qilarishardi, tushunasizmi? Qani o'sha vaqt chegaralangan-ku. Yana 45 minut ichida o'sha narsalarni ko'rsatib bersalar dod divarardi-da hamma, ishonasizmi? Haqiqatan. Shunaqa kelgan, meni olim akam chaqirganlar, komediyadan boshlandi. Komediyani ham qoyillatib tashla, endi aktrisa ana qobiliyat bo'lgan ekan. To'g'ri tanlov qilgan ekanlar aslida. Shu agar bilsangiz o'shandan keyin xalqimizda bayram bo'lardi. Ko'chada yura olmas edim. Shunaqangi, lekin men bu narsalarga unaqa elanmay, tushunmayman ham-da bu narsalar. Odamlar shunaqa yaxshi ko'rib ketib, mana shunaqasiga nima qilib quchoqlab yig'lashardi. Shuni mana shunaqasiga rulon xatlar, voy eshigim ochmasimdan eshigim tegdi, gullar haligacha qarang. Haligacha gullar, sovg'alar, xatlar chiqishim bilan qarsilar bilan kutishardi, ishonasizmi? Allohga shukr. Shunchalik ulug' qilib, yuzimni issiq qilib qo'yganiga shukr. Boy aytganingizdek, fayzli deganingizga, men yoshligimdan bo'lgan, sana mana shu tavba qildim, qaqib olsa meni ko'p olib borishardi. Aytdim-ku odamlar bilan bemalol gaplar. O'sha yerda ham kichkina qiz bo'lsa, men birasi e'tibor olardim. Chunki buni anaqalar agar bilsangiz sabablari bor. Men 15 yoshimdan qori qiz bo'lib. Bilaman, o'shani boya aytganimizdek, men o'sha qabristonga borib dedingiz, arabcha yozuv demay, arabcha yozuvni bilishingiz sababi yosh qiz qanday bilgan arab yozuvini? Demak, siz o'rgangansiz. O'rganganman. Bizani u paytlarda qanaqadir boshqacha nima qilib bekitib o'qishardi. O'rtoqlarim bekina bir ikkita aniq mahalla o'zida 5-6 sinfdoshlarim. Bekina men ular ketidan sekin tekshirganman-da bular qayerga ketib. Men qarang, shuncha o'qisam ham rus tilini o'rgana olmadim. Yaxshi gapira olmayman-da qarang. Tushunasiz lekin. Ha, lekin men o'shalarni ketidan yugurib qayerga kirib men odamlar keyin meni ham o'qitasiz, men Qur'on o'qiyman, mana shunaqalar qilib borib o'qitasiz. Hech narsa, men borganimda ular уже Qur'onga tushib taborakalazi oyatini уже yod olishayotgan ekan. Men hech narsa alif deyish bilmas edim. Xudoning qudrati bilan qarang, kirdim, o'qimani odam olib bordilar, o'qidim deb Ikrom qorida. Biz asli teglari Turkistonlik, joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin. Har kuni ularga duo qilaman, o'qiyman. Shunda agar bilsangiz, mashina qilib, rosa quvnoq qiz bo'lganman, lekin sho'x bo'lmaganman. Mundoq ko'rganda odam meni hamma meni sho'x deb o'ylaydi-yu, sho'x emasman lekin. Quvnoq ko'rgan odam mundoq "Viy" deb yuzlarim shunchalar, "Bitta ufolisan, voy ko'zlaring aynan." Maktabda o'qiganimda ham oxirgi partaga o'tirib olishni yaxshi ko'rardim-da. Birinchi partaga o'tkazib qo'yib, mana shunda ko'zingga qarabman, dars o'taman dedilar. Ayniqsa tarix o'qituvchimiz Mujdapa, "Men siz dars o'tmas" edilar. Hamma o'qituvchim yaxshi ko'rardi. Bitta geografiya o'qituvchimiz anaqa she'r ham yozib turardim deydi. Qarang, she'rlar ham yozardim, dutorlar chalardim. Men eshitdinglar, mana bu sohadan ham bor ekan. Pianinolar chalaman, tabla aloqalarini ham chalib tashlay. Har o'zim xohlayman, shingil-shingil. Keyin hamma o'qituvchim yaxshi ko'rardi. Bitta she'r yozganimda sal rahmatli bo'lib ketdilar. Kuratorimiz geografiya o'qituvchisi Ra'no opa yomon ko'rardilar. Men sen menga she'r yozding dedi. Har bitta 32 ta o'quvchi bo'lsa, o'sha paytda ko'p o'tirardi-yu. 32 ta o'quvchilarga hamma o'qituvchimga she'r yozib chiqqanman.
Shu Ra'no opa keyin meni she'r yozgan, ush berganlardan keyin men shu she'r yozishni to'xtatganman. Men nima deyman, o'qituvchilarga ham aytib o'tayman. Qobiliyat bormi? Hech qachon urushish kerak emas. Sindirib qo'yadi. Albatta. Sindirib qo'yadi. Men artist bo'lamasa, voy sanda chiqmay, ulardagi shunda nima qilgan, uyalib qolganlar o'shalar. O'sha noto'g'ri narsa. Noto'g'ri gapirish kerak emas. Noto'g'ri gapirish kerak emas. Meni hali yer yuzi taniydi, qarab turing deganmanda. She'r yozganimni nima qila olmaganlar-da? Haqiqatdan ham mana shu gapingizga hozir isbot tariqasida aynan sizni o'sha Moskvaga ham taklif etishgan. Siz negadir rad etgansiz. Mana hozir o'sha aynan siz bilan suhbat jarayonida bildim, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida ham bormagan joyingiz, kuylamagan qo'shig'ingiz qolmagan, o'sha qo'shiqlaringiz bilan do'st degan qo'shig'ingiz bilan mashhur bo'lib Shvetsiya davlatlar, umuman davlatlarimizga borib, lekin shu haqda tomoshabinlarga ham gapirmagan ekansiz. Men bildim endi sizni yaqinlaringizdan bildim, o'zingiz aytmasingiz baribir. Endi mana olmaga ham chaqirganlardan keyin gap yo'q, gurillab mana o'zi nima qildim, men chunki uje Yaponiyani 3-chisidanmi, 2-chisidan borganman. Birinchisi Antiyada bo'lgan. Keyingisi anu kelin bo'libchan, nima qilib o'shandan bo'lgan. Chunki yo'q deb yurdim chaqirganlarda. Ancha rozi bo'lmadim. Abror Hidoyatovda ishladim. Qaynanam rahmatli Nodira Ahmedova bo'lgan. Aktrisalar, aktyorlar oilasiga kelin bo'lib tushganman. Kuzdoshimga turmushga chiqqanman. Juda ham yaxshi inson bo'lgan. Keyin ajrashib ketganmiz, biladi hamma sababini ham. Yaxshi inson bo'lgan, yomonlay olmayman hech qachon. Endi mayli, beayb Parvardigor, men xiyonatni hech qachon kechirmayman. Bunda ham to'g'risida prezidentlik to'g'risida ham to'xtalib o'tamiz, Xudo xolasa. O'shandan keyin qaynanam ishni shuncha o'qib qo'ydingiz-u, shunaqa ishlagim kelmadi lekin. Teatr hayotini ko'rgan, ochiq gapiraman. Borib ko'rdim-da, yoqmadi. Ig'vo ko'p. Qanaqadir nimalar oldingizda boshqacha, ketingizda boshqa. Ishlagim kelmadi, to'g'risini aytaman. To'g'risini ayta olaman. Mani anaqamga, avramga to'g'ri kelmadi, lekin qaynanam qo'ymadilar. Bor yo'g'i 2 yilmi bilmayman, 2 yarim yil ishladim. O'zi bitta men o'tdi teatrni aytmayman, o'zi umuman biz repetitsiyalarga borganimizda, mana yo nimalarga o'qish nimasida boru nimadirdi? Amaliyotmi? Ha, mana shu studentlar borib ko'rib, o'shandan aynashib boshlagan edim. Chunki boshqacha insonman-da, u narsalarni ko'rib, bo'layotgan bir-biriga katta san'atkorlar og'zidan chiqayotgan gaplariga ham qilayotgan qiluvligi anaqalarni yosh studentlar oldi, menga yoqmagan bu jarayon. Mana avram ko'tarmagan. Lekin shunaqa endi baribir mundoq o'ylab ko'rib qarasam, hamma ana guruch kurmaksiz bo'lmas, kirdim. 2 yarim odam o'tib qoldilar, tashadim. Otamlardan keyin bizga 7 ta qiz bir o'g'il, ko'p narsa meni bo'ynimda qoldi. Otalar ham, onamlar juda ham sodda insonlar, joylar jannati bo'lsa, butun hamma zimmani bo'ynimga olganman. Bizneslarga, bolam, o'zim bolalar, bir 30 tacha odam, jiyanlar yo'q, hammasini boqib, hammaligini ko'tarib, anaqaga qo'limdan kelgancha hammasiga mashinayu brilliantu sirliantu qilib opa singillar jiyalar, keyin o'zimga qarashni boshlaganman. Ular endi ular ham yaxshi bo'lgan, ular masalan ular yomon yashagan demayman, lekin men ularni shunaqa qilishni xohlaganman. Jigarjon, o'zim chunki ular mendan zo'r yashashga, lekin men o'zim xohlab shularni otadek bo'lay deb xabar olish kerak-ku ota-ona. Otadek mendan boy, ular mendan zo'r. Ularni otalik zimmasini, onalik zimmasini olib, o'z maktab paytidan hammani studentlikda ham hammani mehnat qilib, sut qatuvlar sotib, 10 talab sigir sog'adi. Odam anaqa juda ham hovlimiz ko'p edi mahallada. Katta joylar bor, o'sha boshqa singlarim qiynalmasin deb hamma og'ir ishlarni zimmamga olganman. 10 talab, 6 talab sigir sog'ardim. Arava-arava go'nglarni gulchilarga olib borib to'kardim. Mehnatni og'ri, o'sha ham ayardim. Bir xil payt yig'lab yorardim qiynalib ketganimda. Shu savolim bor edi. Dilfuza Ismoilova ham yig'laydimi? Qanaqa, men ko'rsatmayman yig'imni hech kimga. Masalan, ko'rsatuvdan kelishdi-yu, anu meni kechirmi, uni anaqa uyimda kelib oldilar-yu Ra'no Zakirova ko'rsatuv. Meni kechir. Kevatdi, xalqni yoshimni ko'rsatmayman. Konechno yig'layman. Kechqurunlari shunda Qur'onimni o'qib, usiz uxlamayman, men ertalab uxlayman. Kechqurun bizani uyda hayot boshlanadi. Hammamiz o'z ishlarimiz bilan, anaqalar bilan mashg'ul bo'lamiz. Nevaralar ham shunaqa, qarang, turib bog'chaga ham ketaveradi keyin. Shunaqa bo'ladi. Keyin shunaqa qilib o'tirib, bir xil payt anaqa odamlarni yomonligidan, men yig'lashga menga
anaqa yo'q. Pot yo'q yig'lashimga. Xudodan nimani so'ragan bo'lsam, 100 chanda oshiq bilan beryapti. Allohga behisob shukr. Allohim nazarda ekanman. Yig'lashga va quvonch yoshlarim titrab ketaman. Xudoyim o'sha narsa, lekin insonlarning yomonligini ko'rib, ularga nima yetishmaydi? Nimcha qalbi kira ekan. Voy, Xudo beryotgan rizqqa sani nima ishing bor deyman? O'sha yetishmagani uchun, o'sha ma'naviy yo'q, toshib ketganlari ham, ha, to'g'ri. Moddiy yetishishi mumkin. Mana o'shanga shunaqalar yomon insonlarni o'ylasam boru, asab ketasiz-da. Ha, mana ma'naviy yetishmovchi insonlar shunaqa bo'ladi-da ular. O'sha uchun ularni ham shunaqa yaratilganmi ular? Lekin Alloh hech qachon yomon bandani yaratmaydi. O'zimiz harakat qilamiz, lekin ularni kamchiligi shunda. Yashay, qon boru, tomirdek qon. Alloh hech kim yomon yaratmagan. Xuddi shunday. Qush uyasida ko'rgan qiladi. Qoni tozamikan deyshadi, bilasizmi? Bejizmas. Qondan o'tadi. O'sha odam keyin yomon bo'lgan, o'zini jannatni tanlamaganda, do'zox hayoti tanlagan. Xudoyim bizaga bu sinov davr. Qachon o'sha odam jannatman niyat qilaman, brilliant uylarda yashashimmi, jannatlarda. Bu mana niyatim. Men shunaqa zo'r joylarda yashab, yaqinlarim u abadiy hayot. O'sha yerda uni hech kim bilmaydi, uni ko'rmasak ham buni u yerda borganimizda bilamiz. Alloh shunaqa mehribon, o'lganlar tirik deydi. Men ko'rdingiz yomon odamlar eslasam shunaqa bo'lib qolaman. Dilfuza opa, mana yana bir savolim, aynan oilangiz haqida hozir gapirdingiz, opa singillaringiz doimo yoningizda. Nima sababdan mana bo'ladi-ku, bari opa singillar o'rtasida ham tortishuvlar bo'lib qolishi bo'ladi, bo'ladi. Bir ko'nglingizni og'ritib qo'ygan vaziyatlar ham bo'ladimi yoki siz nohaq bo'lsangiz ham bular sizni haq deb turishadimi? Endi men nohaqlik qilmayman. Chunki bu eng yomon narsa. Qanaqasiga men nohaq adashadi-ku inson. Yo'q, yo'q, men aytaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Men adashmaslikka harakat qilaman. Har doim yonim deylarga ham o'rtalib, noto'g'ri tilingni tishlab qonatvar deyman. Yomon xayol keldim, yomon aslida tishlagin deyman. Yonim deylarga ham tilingni tishlabki, o'shani gapirib olmaki, qonab ketsin. Sen shuni og'rigidan o'sha narsaning noto'g'riligini bilgin deyman-da. Men to'g'risini aytaymi? Bu maqtanishga kirmasin. Haqiqatni gapiraman-ku. Albatta, gapiring haqiqatni. Yoshlikdan men hech kimni dilini ortmaganman. Hattoki mana shuni yulishga ham men qo'rqaman. Bu jonli narsa. O'tni bosmayman, joni bor. Dod deydi, sizni qarg'iydi. O'sib unib turgan narsa. Shunaqa inson bo'lganman-da. Hozir sal chiqib ketdim u narsalardan. To'g'risini aytaman. Mana shu o'tni yitayman. Voy bosmayman deydigan odatim bor-da. Haligacha men o'zim gullar ekib, o'zi qo'liga kichkinagina joy. Gullar ekib, ekasiz, men ekaman. Endi qo'llarimiz bor-ku. O'sha bitta postoyanno men o'sha o'ta hovlida intervyularni ham beraman. Boshqa uylarda bermaymanki, men o'sha yerda, o'sha yerda suhbat qilib, o'sha chirog'ini yoqib o'tiraman. O'ta hovlida qolganman men. Men odam tanlaganlar, ha. Shuni aytaman, hovlilaringiz ko'p. Nega aynan doim suhbat, mehmon kelsa bitta hovlida. Mana joni dilim ko'p bo'lsa deyman. To'g'ri bo'lsa. Demak, ota hovlida ekan. Ota hovlida bo'lsam qanaqa yana chiroyli uylarimiz bor, katta-katta. Lekin xohlamayman men o'sha yerda. Men u narsalarga qiziqmayman. Xudo beryapti, qilinyapti. Mana bolalarimga ham mana hozir aytaman, mana shu ota hovlida berishim sababi shu. Ota mana shu meni suhbatlarim ko'rishadi, ruhlar bor, ko'rib turishadi. Ha, qizim aylanib ketdi deb duo qilib o'tirishadi shu. So, hozir balki shu yerda ham bordirlar. Bu mo'jiza, bu sir sanoat, Alloh sir sanoatlari. O'lganlar tirik deb bekorga yetilmaydi. Chunki onamlar o'tganlardan keyin Qur'on o'qib, mana shunaqa onamlardan bilib-bilmay qilgan kechirimlar so'rab, duolar qilib, otam hamma haqiqatan ham silanyapti. Onamni qo'llari, ishonasizmi? Mana bu bor narsa, mana sinim ham yuzlarini silab o'tirib, u ham mana qo'rqib ketib, nima mana shunaqa qilib, keyin qo'rqdim kirishga ham deb, o'sha voy deyman. O'zim pokiza xona qilib qo'yganman-da, Qur'onni o'qib, nihoyatda pokiza bo'lishga. Yana bir narsani aytib o'taman. Joynoma Alloh 5 mahal o'qiydimi, 10 mahalmi? Boshini sajdaga qo'yib, mana qilib, mana beti toza bo'lmasa, o'tda yotib olib, men o'qiyapman, jannatga kiraman, yo'q. U Xudoimga uni namozi kerak emas. Mana bu yerda insoniyligi, tozaligi, qadamni to'g'ri bosib, birovni haqqini yemaslik, ig'vo qilmaslik, ichi qora bo'lmaslik, birovni haqqini yeb anaqa yomon ishlar qilmaslik, birovni xotinidan qarg'ish, bola chaqasidan qarz olmaslik. Mana bu narsalarni o'ziga mujassamman. Juda ham o'qirdim. Juda ham men o'ylab turib joy namoziga borishdan qo'rqaman. Qatta xato qildim. Nima qildim? Tavbamni qilaman, misol uchun. Va qanaqa harakat qilamanki, men o'zi yomon ish qilishi o'zi yo'q.
yomon ish nimaga qilish kerak? Nimaga men yomon ko'rolmasligim kerak? Xudo berib turgan bo'lsa. Xudoga shukr, hammasini men boylik moyligiga umuman qiziqmayman. Xudodan so'ra insonlar ko'rdinglarmi, qiziqmaylar. Xudoni o'zi mana shunaqa 10 barobar, 100 barobar beraveradi. Beraveradi. Bitta yaxshilik qilib qo'ysa, mana voy nimaga bir xil aytadi, ovqat yeyotganingiz ko'z zakot 30 ta odamga borib tarqatib keldim. Ko'rsatmadim. Yaqinda ham juda ham ko'p savob ishlaringizni aytmaysiz, aynan. Ko'p savob ishlar qilasiz, lekin mana shu boy aytganimdek, nima uchun, nima sababdan siz aynan bir xillarga o'xshab, aynan ayrim san'atkorlarimiz deymanmi, shu biznes vakillari juda ham ko'p reklamalar qilishadi, misol uchun qayergadir borganlarni ham boy aytib o'tganimdek, siz hattoki chet davlatlarni bormagan davlatingiz qolmagan, ko'pchilik bilmaydi buni. Yoki o'sha qilmagan savob ishingiz, men hozir endi u savob ishlaringizni ham aytsam balkim xafa bo'lib qolarsiz. Nega Zuftuna, singlim ettingiz buni, etmayin deyishingiz mumkin-da. O'sha uchun aynan yaqinda ham qilgan ishlaringizni ham men bilaman-da. Demoqchi bo'lganim shu o'rinda bitta savol desa, savolmi bu, endi iltimos desam iltimosmi, aynan mana tomoshabinlarimiz ko'rib turishibdi. Doim san'atkorlarga mana shunaqa kichkinagina bir savol berib o'taman. Shunga o'xshash mana ro'za Ramazon kunlari bizda ham juda ham ko'pchilik yordam so'rab yozadi. Aynan biror bir haqiqatdan og'ir kasallik bilan chalingan bo'ladimi yoki haqiqatdan borib ko'rsa, imkoniyati o'ta cheklangan bo'lsa, qaysidir ma'noda iqtisodiy yordam bera olasizmi? Aynan mana shu ro'za oyida. Yeman aytaman, kuniga telefonim tinmaydi, ishonasizmi? Endi ayrimlar lekin Xudoni o'zi kechirsin, yolg'ondan ham yozadiganlar bo'ladi, Dilfuza aka. Men uni bildim. Bildingizmi? Shuning uchun aytayapman-da. Ishonasizmi? Mana kelib shunda o'zi uyimdagilar ham bilib qolishgan. Kim qanaqa shunda yuzidan gap so'zdan bilasiz? Spiska tuzinglar dedim. 30 ta odam bo'ldi. 15 tasini borib o'zim shaxsan o'zim bordim. Meni shunaqa yaxshi ko'rib, bilasizmi, qiynalgan odamcha so'ramaydi. So'ramaydi, xuddi shunday. So'ramaydi. Men shunda bilaman o'zim. To'g'ri, anaqa mashinaliklar ham ko'p ekan, juda ham. Ani tekin pul topib nima qilaman, boricha bir narsa bo'lib qoladi. Ularni ham quruq qaytarmadim. Lekin mana shu borib o'zim shunaqangi shunaqa yaxshi ko'rishar ekan. Ularga narsa kerak emas. Meni ko'rsangiz, men sizni ko'rsam armonim yo'q. O'lishga ham roziman. Shuna voy deyman, narsalarni olib, konvertni oldim. Konvertlarga ataganim hammasiga nima qilib, 30 ta odamni nima qilib borib, yo'qlab uylarga kirib, duolar qilib, opa o'sha onaxon qizlari ham haligacha yoshad. Men uyalib ketaman. Rahmat deb uyalib ketaman. Anaqaga aytaman, Guliyga san javob ber, yo'q edilar deb qo'ya qolganman. Uyalamadi shu arzimagan narsaga ham shunaqa minnatdor. Mayli, duo o'yinman degan narsangiz ular uchun dunyo. Yo'q, dunyo to'g'ri-yu, men uyalaman deb. Ana qilib qani qo'limdan kelsa-yu, lekin shuni Xudodan so'rayapman. Bolalarim ham mana Xudoga shukr nima qildi? Faqat uysizlarga qo'lingdan kelgancha yaxshilik qillaring. Ro'zg'orni qoplab oborlaring. Mana endi ular pribirga kirish boshladi. Allohga shukr, Allohga shukr. Nima desamki, mana shu bildirishmasa ekan, o'shanda men yig'ladim. O'g'lim do chiqib ketayotgan ekan, mashinchi pul deb. O'rtoqlari, to'rtta o'rtoqlarimiz pul har oy anaqa yig'ib, mashina ro'zg'or, qarang, bir og'iz aytmagan. Aytmanmi, qush uyasida ko'rganini qiladi. Voy, shunaqa so'yinib ketdim. Har oy borib, nechtadir oilani borib ta'minlab, hammalik 3-4 ta bolalar, zo'r og'aynilari ham ko'zlayman. Aytadi-yu, sen menga olding dedi, o'rtog'ingni ko'rasiz, men seni kimligingni aytib beraman dedi-yu. Mana shunday ikkita o'g'lim bor, anaqa og'aynilari ham. Tilla bolalar, iymon, et, qanaqa zamonaviy bolalar. Ham zamona, o'rtada yur dedi-yu, bizning dinimiz go'zal, islom dini juda ham go'zal. Chuqur hech narsaga berish kerak emas, hech narsaga yeta olmaysan. To'g'ri. O'sha men sanab o'tgan insoniylik, qalbi go'zallik, ig'vo qilmaslik. Nima desam, 5 mahal namozini o'qidi, o'zi uchun o'qiydi. Sen biroq uchun emas, o'zing uchun. Men o'zim uchun o'qiymanmi? Ishim yo'q hech kim bilan. Men o'zim uchun so'rayman. Mana shu narsalarni bilsangiz, bo'ldi. Boshqa narsa menga kerak emas. Mana mo'jiza. Qani qaysi biri manman degan olimni yaratib bersin, to'g'ri hozir chatishtir bir narsalar qilishyapti. Lekin yaratgan Alloh yerni tegdi, albatta, qora yerdan chiqayotgan ta'm. Rang, bu bodringning rangi, pomidor, bu gulosni qarang boshqachalik, olma, bu mo'jiza, men titrab ketib shunaqa qilib ketaman, Allohimga hamdlar etib shunaqa
dodlab boraman, ishonasizmi? Mo'jizalarni nimaga qanaqa, mana Xudoning o'zi mo'jizani yaratib qo'ygan-ku. Nega ishonmaydi? Nega noshukurlik qilib, nega ifloslik qilishadi insonlar? Nega ig'vogarlik qiladi? Men gapingizga qo'shilaman, chunki shunaqa insonlarni bilaman. Endi men ham hammani demayman, ayrimlari doimo yomonlik qiladigan insonlar. Albatta, 100% juda ham ko'p bunaqa insonlar. 100% hamma biladi. Shunaqalar, lekin shunaqa zamonaviy insonlar borki, qalbi toza, faqat hammaga yaxshilik qiling. Hech qachon yomonlik qilmaydi deganlar bor. Yurtimizda shunaqa insonlar, yaxshilik qiladiganlar ko'paysin. Gap bor-ku xalqimizda. O'shalicha qolar ekan, bu bulcha qolar ekan. Qoladi, tuzalmaydi. Shunday. Hech qachon tuzalmaydi ular. Shu ular go'rda ham tuzalmasa kerak. Bukrunni chunki ha, vavillashi mumkin. Va ha deyish mumkin, lekin ular tuzalmaydi. Men mana kameraga qarab aytaman. It itligicha qolar ekan, bit bitligicha qolar ekan. Shuni aytaman. Qasam qartasan, asl zotingga tortasan. Bu pul mol dunyo boylik deb bilmayman. Shunaqa. Pul mol dunyo hozir sekundda beradi Alloh, sekundda olib qo'yishi mumkin. Bu men boylik odamlar tushunchasi anaqa, ba'zi bir odamlar tushunchasi nolda. Boy odamlarga voy qulluq. Mana shunaqa, ay senga nima qil? Allohga qulluqingni qil. O'shan boyga ham bergan xudo bo'ladi. Sen unga sanga sajda qilma, sen Allohga sajda qil. To'g'rimi? Alloh, Alloh bergan hamma narsani. Dilfuza opa hozir shu gapni aytib o'tdingiz, mana shunchalik san'atni sevgansiz-da, lekin nega san'atdan o'sha payt gap yo'q loyihasidan chiqib ketgansiz? Men yoki o'zi gap yo'q loyihasi o'shani tugatdi. Yo'q, yo'q. To'xtamurodga ham rahmatli o'tib qoldilar. Men u resursimiz juda ham zo'r. Biz qiyomatli aka, aka singil tutunganmiz. Butun dardlarni menga aytardilar. Butun masalan, o'sha paytda ham qiynalib qolsalar biroq Dilfuz sizlar o'sha narsani muhayyo qilib berardim. Nima qilib, nima desalar xotirdim. Men orada mashina bozorlarida ham nima qilganman. Kim nima desa qo'limdan kelgancha yordam berganman. Qo'limdan kelgancha yordam bergan. Hali shu savolni ham berib o'taman. Ayollarimiz aynan savol berishgan. Mana shu Dilfuz opa sizday bo'lish uchun nima qilish kerak? Chunki ko'z tegmasin nafaqat iqtisodiy tomonlama, mana insoniy tomonlama ham hozir kirib kelyapsiz. Suhbat jarayonida aynan o'sha mana shu yerdagi restoran xodimlari bilan ham chiroyli salomlashyapsiz. Ayrim san'atkorlarimiz bor-da, nafaqat san'atkorlar, ayrim o'ziga iqtisodiy tomonlama to'q insonlar mana shu hikkasi baland deydi, mana shunaqasiga yurib hech kimga salom ham berishmaydi. Lekin siz xuddi bir ilgari ko'rgandek ko'rishyapsiz-da, bu ham sizni qaysidir ma'noda insoniyligingizdan, dangalligingizdan dalolat berib turibdi. Ko'rmaganini ko'rgani qursin. Gap yo'l loyihasidan ketgan sababi men boshqa deyman, men bitta gapiraman. Men o'sha yerda gullab zo'rma qotgan bo'lsam ham boshqa resurs bilan ishlamayman dedim-da, men juda ham Yulduz Usmonovani qo'shiqlarini yaxshi ko'rganman. Hozir ham yaxshi ko'rasiz? Juda ham yaxshi ko'raman. Chunki yaqinda Instagram sahifangizni men har doim kuzatib boraman. Gul ekyapsiz. O'shanda ham Yulduz Usmonovani, ustoz san'atkorni qo'shiqlari qo'yilgan. Sizni men hozir shu savolimga ham to'xtalib o'taman. Shu yodingizda tursin, Yulduz Usmonova haqida ham savolim bor. Balkim sizga bo'ldi, yetardirsiz, lekin aytmaganlarni mayli, endi xafa bo'lmaysiz opajon. Hech qachon, men yaxshi ko'raman. Talab qilishgan. Albatta, yo'q, o'zim ham xohlayman. Yaxshi, masalan, haqiqatni, meni kimligimni, masalan, yaxshi bilmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men bir xillikda qotib qolmanglar. Siz yaxshi savol beryapsiz. Chunki boya boshda aytdim-ku, mavzular jonga tegan xalqimizni zerikib qo'yamiz. O'shaning uchun ular meni san'atimni yaxshi bilishadi. Xalqimiz yaxshi baho bergan bunga. Qo'shuvchilikda ham, nima gap, nima aktrisalikda ham. Aktrisalikda to'rsin aytaman. Shu, demak, ustozingiz yetarli bo'lmagan haligacha. Manman degan kinoni o'ynashgan hech kim eslamaydi aktrisa. 30 yildan beri gap yo'qni xalq eslab ko'klarga ko'tarishadi. Yana demak, o'sha intervyularingizda ham aytib o'tdingiz, gap yo'q loyihasini yana tashkil qilish niyatingiz bor. Xudo xolasa, lekin gap yo'qdan ketganingiz sababi ham qaysidir ma'noda insoniylikda, boya aytganingizdek, hamma narsaga predinayman dedingiz-ku, ustozga bo'lgan mehringiz, boshqa inson bilan ishlab ketamanmi yo'qmi? Mana bu yerda ham sizni o'sha sodiqligingiz ko'rinib. Albatta, albatta. Shu tomonlama. Albatta. Agar ular hozir hayot bo'lganlarida, men o'ynardim. Yaqinda mana olma kamgila mana o'ynashyotdi Toshkent kanalida, nomi sal boshqacharoq bo'lib chiqyotdi. Bilmayman, men o'zi to'rsaysam hozir televizor ko'rmayman, faqat hozir moda YouTube shunaqa bo'lib qoldi hozir. Shu internet tarmoqlari. Chunki men chet elga borganda Amerikada umuman televizor qaramas ekan-da, ko'rishmas ekan. O'sha davrlarda. Voy, ne bular bunaqa? Vaqtda mening ijodimni bular bilyapti desam,
o'sha YouTube'dan ko'rar ekan. Ketayotganda ham yoqib qo'yishadi. Anaqa demasan, televizorga YouTube pullab qo'yman, Shvetsiyaga bordim, Stokgolmda. Men esimdan chiqib ketgan narsalarni aytishyapti, shunday voy deganman, o'shanda qoyil qolganman. Mana hozir televizor modadan qolgan YouTube modaga chiqdi-da. Hamma odam bir-bir dunyo xalqlaridagi aktyor aktrisalarni ham bemalol hamma narsani bilishingiz mumkin, hamma narsani. Biznes sohasida ham boshqa narsada ham chechog'igacha kirib ketishingiz mumkin. O'shanchun o'shandan ketdim gap yo'qda. Qo'shuvchilik men o'zi qo'shuvni zo'r etardim. Chunki odam menga to'y unaqa faqat mash aktrisa bo'l, qo'shuv ichi yaxshi ko'raman. Zaynab Xallarovani sevganman dedim-u. O'zi 3ta san'atkor sevganman. Alla Pugachova, Zaynab Xallarova, Yulduz Usmonova. Tanlovimni qarang, 4-tinchisi o'zim Dilfuza Ismoilova. Bo'ldi, shularni bilaman san'atkor deb o'zim yana birovlarga anaqa tuyulmasin. Men o'zim bu mani haqqim. Psixologiya bu. Albatta, bu mani haqqim. Kimni yaxshi ko'rib, kimni anaqa men yomon ko'rmayman ham. Men o'zim anaqa qiladiganlarim shu 4-tinchisi o'zim. O'zimni ham yaxshi ko'raman. Odam o'zini yaxshi ko'rsa hurmat qiladi-da. Albatta, shu yerda gapingizni bo'ldim. Uzr, umringiz anaqa bo'linmasin. Bitta savolim bor-da, Yulduz Usmonova haqida gap ketganda, bu intervyularingizda ham aytib o'tgansiz, bilaman, ijodlarini juda ham hurmat qilasiz, sizlarga nisbatan ham sizni hech qanaqa salbiy fikringiz yo'q, lekin qaysidir ma'noda endi bilmadim, shou biznes vakillari tomonidanmi o'rtada ig'vos sababli o'rtamiz ilgarigidek darajada emas deyapsiz. Albatta. Aynan shu ig'voni kim sodir etgan? Mana shu muxlislarga qiziq. Hech qaysi intervyuda aytmagansiz. Bugun aytasiz. Aytasiz, dangalchilik mayli. Hamma narsani o'zini anaqasi bor. Me'yori etadigan gap bor. Bitta insonmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Beshtacha. To'rtta, beshtacha, ha. O'ziligi bilishadi bu narsani. Uzi mana shu ko'rishgandan keyin hamma o'zi biladi. Men ularni juda ham hurmat qilaman. Xafa emasman. Mayli, o'sha paytda podxod ketganmi ularga nisbatan? Endi-da o'zini yaxshi ko'rsatishlik bo'lganmi? Mayli. Men ulardan xafa emasman. Chunki hamma tarbiyasiga yarasha oladi, lekin men hech kimni yomonlamayman. Boy aytgandek, tomir. Ha, shunaqa. Qon tomir deb bo'ladigan narsalar, o'shaning uchun men faqat kulaman. Yo'q, men hayron qolaman. Kulaman, bunaqa insonlar ustidan kulaman. Ey, xafa bo'lmayman, o'shalar bilan bemalol o'tirib suhbatlashaman, yaxshi ham ko'raman o'shalarni. Men xarakteringizga qoyil qoldim, masalan, menda shunaqa bo'ladi. Endi o'zimdan kelib chiqib aytsam, kimdir meni dilimni og'ritdi yoki kimdir kimnidir gapiga ishonib, mendan qaysidir ma'noda yuz o'girdimi, men xafa bo'laman, doim xafa bo'lib yuraman-da endi. Lekin siz shunaqa insonsizki, hattoki o'sha sizni boshqa insonlarning gapiga kiribmi, qaysidir ma'noda endi boshqa intervyularingizdan ham eshitdim, sizdan qaysidir ma'noda uzoqlashgan bo'lsalarda, mana shu ustoz san'atkorni hali ham Yulduz Usmonova hali ham yaxshi ko'raman degan gapingizni ayamaysiz-da. Bu ham qaysidir ma'noda sizni haqiqatdan ham bir sodiqligingiz deydimi, yaxshi insonligingiz, balkim tomiringizda oqadigan qoningizdan dalolat beradi. Chunki qoningiz toza, o'sha ota-onangiz haqiqatan yaxshi insonlar bo'lishgan. Yana bitta savolim. Nafaqat siz do'st borasida, mana opa singillar borasida, mana doimo qo'llab-quvvatlaysiz, shogirdlar borasida hamda e'tibor beraman. Ko'p sizni o'sha ijodingizni kuzatish jarayonida aynan Bobur Paradist, Rustam Xo'ja Paradist, yana bir ikkita san'atkor yigitlarimiz bor-da. Aynan ularning ham o'ziga yarasha parodiya sohasida o'ziga yarasha san'ati bor. Lekin ko'pchilik ularga nisbatan negativ gaplar aytishadi-da. Misol uchun qaysidir ayrim san'atkorlar, ko'pchilik san'atkorlarimiz, lekin siz o'shalarni yelkasidan hech qachon itarmadingiz. Har doim xonadoningizga borganda ochiq qo'l bilan. Bunga sabab nima? Endi nima desam ekan, parodiya san'ati bilmayman, 11-mi 16-mi asrlardan biri bor. Ularni podsholar ham sevgan. Bormas. Juda ham yaxshi ko'rib, nima qilib, o'shanda kulgan ular. O'shanda mazza qilib o'tirishgan. Buni nimasiga kirib, nima qilsangiz, parodiya san'ati bor. Mana katta-katta san'atkorlarimiz ham. Masalan, Mirza Kamam. Katta sahnalarda, mana Hamza teatrlarida, Kellar qo'zg'alonida, Erkaklarimiz Atlas ko'yni nimalarda, ulama sochlarda ham chiqishgan. Mana masalan, mana Mirzo teatrida hammaligi ham Valijon hammaligi mana shunaqalar qilgan. Nega ularni gapini faqat shu ikkitasiga yopishib olishdi? Shularni shunaqa deyman. Nima uchun bilasizmi? Sabab nima? Qotirib qo'ydi parodiya san'atini. Yo'g'e. Men o'zim ajrata olmayman. To'g'risini aytsam, Rustam doko Yulduz opa deb o'ylab, voy, haydi, mazza qilaman. Viloyatlarda ayrimlar bilmasa. Mana men o'zim bilan necha marta borishdi, yorib tashiydi.
odamlar dod duvarib o'sha unda ko'rib bittasi shunda Rustamga brilliant uzugini olib shunda qo'liga taqib qo'ydi. Ana. Shunaqa yaxshi san'at jinni bo'lib qoldi. Bobir Bobirga endi Yulzapammi unchana qilolmay Moldapammi? Moldapa bilan Firuza Jumaniyozovani ham qotib qo'yadi. Aslanbek Bobir Moldapam. Qani meni ham shunaqa parodiya qiladigan chiqsa, jondirdim. Jondirdim. Hech qachon. Hech qachon. Lekin Botir Botir nima Muhammad xo'jami o'shalar qiluvdilar-ku Anmurzo teatrida. Lekin u ham qoyilatgan. O'shani qoyilatib qo'ygan Botir harqatdan fayz olgan. Men sahnada o'tirib o'zim deb o'ylaganman. O'zim ko'ynagimni berganman. To'g'risi yeng sochlarini sarv qilib olib. Yeng men remenda yurardim. Bunda ashib etib qo'ysam men o'zimni hammani o'zini yarasha ana xarakterim taq etib remenimga urib qo'yadigan odatlarim bor. Bu ichimdan kelib chiqadi-da bu narsalar meni. U paytda yosh bo'lganmiz, kalta kulta, ochiq sochuq kiyinardi hamma. Hamma. U paytdan ham. Hamma kiyinadi. Men yaxshi ko'raman o'zi shunaqa kiyinish. Bu mana anaqa. U gap kiyimda emas. Gap kiyimda bo'lsa boraman, men mashinada ro'mol o'rardim. Tak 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 qilib o'rab tashlab. Bozorda hamma bozori o'rab, mana men jannatga kirar ekanman dedim. Yo'q. Mana bir xillari, voy unaqa qilmasa ham, sen ro'molga yopishmasan unga. Bor ibodatli, toza ibodatli nimaliklari bor. Nima desam ekan? Lekin birinchi manbetda o'rash kerak. Bu yoni tozalab, keyin o'ranish. Kimdir mana qaysi domlalarimizdan chiqib, "O, sen unaqa deysan, men hayotda nima qilayotganim yo'q." Oldin odam o'zini tarbiyalash kerak. Boya aytdim-ku, o'sha narsaga uni halol kiyish kerak. O'zini poklash kerak birinchi ro'molni. Ro'mol bu anaqa hijoblarni kiyish uchun odamning qalbi birinchi toza bo'lishi kerak. Uni o'ranib olib, anta chakib, ichib yoki ig'vo qilib o'tirganlarni mana yaqinda ham o'zimiz men sizni ko'rdim. Og'zidan ig'vo tushmaydi. Ichadi, chakadi, men aytdim, "Oh, harom qilding" dedim. O'ziga aytdim, "Harom qilding" dedim. Umuman buni chiqarib olaring gapdan dedim-da. Boshqa bu san'atkorlar ichida emas, boshqa gaplar. Bunaqa bo'lish kerak emas odam. Alloh jazosi bor ularga nisbatan. Allohga topshirib qo'yaman. Men qo'rqaman bunaqalardan. Men bunaqa qilib sharmandada, ommaning ichida ham mana shunaqalar qilib o'tib, bemor odam ko'rgan yoshlar nima deb o'ylaydi keyin? Yoshlar nima deb o'ylaydi uni ko'rib, ro'molda mana qilib turib, nimalarni deb mana qilib turgan. Bor. Men hammasi demayapman. Hamma men o'zimizni ichimizda o'sha gapni odamlarga aytyapman-da. O'shaning uchun men aytaman, qanaqa pokizalari bor. Yuzidan nur tarab. O'zi shunda bilganingizda bilinar. Yuzlardan nur tarab. Men o'shalarni ko'rib, "Oh, menga ham tezroq qulfi dilimni och. Men ham uraning. Men ham shunaqa kiyindim." Xudoni buyurgan kuni bo'ladi. Baribir lekin niyatingiz bor. 30 bora Qur'on o'qiyman necha yildan beri nima-yu, lekin Xudoni buyurgan. Men qalbimga solgan. Mana qarang, Dildor Niyozovalarni, Sevara Solievalar, mana qizlarimiz. Qarang, chunki ular qalbiga yoz. Qulfi dilimni och degan so'z bekor kelmagan. O'sha buyurgan kuni Alloh men bandasi emas, men bandasini gapmanga hech narsa. Menga Allohi buyurgan kuni bo'lgan kuni Xudo xolasa shunaqa uranib, o'sha men havas qilgan urangan ayollarga o'xshab yurish xohlayman. Xojonalar bo'lib yuring. Parodiya san'atini qoyillatgan Bobir ham Rustam ham. Men ikki qo'limni ko'taraman san'atiga ularni. Omadini bersin. Mana katta san'atkorlarni aytib ko'ryapman-da, ularni gapirish hamma shunga yopishadi. Nimaga qoyillatib qo'ydi? Bizni ko'ra olmaslik kuchli. Men o'zim ajrata olmay qolaman. Voy, maza qilaman. Nasrin ham bo'lmay turganda ham biz kelib qolsak, boshqa to'y kech qolayotgan bo'lsa, to'xta bitta ko'ray deb qarab turaman. Maza qilaman. Shunaqa yaxshi bolalar. Yaxshi ko'rishadi. Ustoz deb doim albatta odamgarchiligiga gap yo'q. Maladet keladi. Mana shu yaxshi kuni men bo'ldi. Mana ota-onam yotib olib uyiga ketmay xizmatda bo'lishdi. Bayramlar nimalar bo'lsa, onajon, ikkinchi onam deyshadi, har joy. Ena, ena deyshadi. Ena va Guli ena degan joy hamma meni ena deydigan bo'lib qolganda. Kelishadi, qo'lidan kelgancha men uyalib ketdim. Voy unaqa qilmalaring deyman. Oilasini boqyapti. Zo'rman deb yurganlarni ham bilamiz, nimalar ish qilib yurganida, masalan, misol uchun. Manman deganlarni ham-da, qanaqa gunoh ish qilayotganlarni. Gapirishadi, boshqa erkak, boshqa ish qilmayaptimi? Bilamiz, nima qilasak, o'zingni bil, o'zgani qo'y. İşi bor kishi bilan, ishi yo'q kishini, nima ishi bor kishini? Xudo senga u javob bermaydi, nima ish qilding? Sen nima ishing bor? Nima qilyapti? Senlarga biror ishing bo'lmayapti, nima ishlar qilyapsizlar? To'g'rimi? Ko'rganlaring shu ikkita kichkina bola bo'ldi, bilma. Ha, bilasizlar. Qovus ichida, hammasi anaqaning ichida nima ishlar qilyapsizlar? Qanaqa zinolar, qanaqa yomon ishlar, qanaqa birovni haqqini yeb tashlaydi, qanaqa yomon ishlar qiladi. O'shaning uchun bu bolalar mehnat qilyapti.
yomonligi ham yo'shat bechoralarni ikkalasi ota onasini Rustamni otasi o'sha onasini boqyapti, ukasini boqyapti, o'zini ro'zg'orini boqyapti, san'atiga pul ishlatyapti, mana qala qilib bechoralarni gapiradi. Voy unaqiladi, yo'q. Voy ularni gapirmay faqat shunga yopishgan. Ularga duxi yetmaydi gapirishga boshqalar, tushunasizmi? Ha, tushundim. O'shancha, unga duxi yetgan, ha, deb mana qala. U mehnat qiladi, javobini o'zi beradi. Kim nima ish qilsa, o'zligi qilmayapti. O'shaning uchun men qo'rqaman birovni gapirgan. Men ham bilmay qanaqadir gunoh ishlar qilishim mumkin. To'g'rimi o'zim bilmay? Har kuni kechqurun borib yuvinib, taranib, bilmay qadam bosganlar, bilmay nimadir gapirib qo'ygan bo'lsam-da, men Allohdan rosa kechirim so'rayman. Dilfuza aka, yana bitta savolim, intervyuingizda aytib o'tgansiz. Men tilla taqinchoqlarni yomon ko'raman, yoqtirmayman. Albatta bu savolimni berayotganim balkim sizga g'alati tuyular, lekin o'zingiz aytganingizda har qanday savolni berishingiz mumkin dedingiz, men beryapman. Lekin bilamanki, ko'pchilik sizni tug'ilgan kuningiz, bayramlarda ham tilla taqinchoqlar sovg'a qilishadi. O'zingiz ham insonlarga tilla ulashasiz va eng qizig'i qaysi to'y, hasham, qayerda bo'lmasin, tillalarni oldi, brilliantlarni oldin taqib yurasiz. Yoqtirmasangiz nega taqasiz? Mani ko'p taqmayman. To'g'ri, endi bir ko'rib qolgan bo'lishingiz mumkin. Brilliant mani do'stim emas. Brilliant taqqan kunim 3ta ko'zi tushadi. Mani uchun keyin u oddiy bir narsa bo'lib qoladi. Har doim shunaqa. Har doim 3ta ko'z tushadi. Demak, ko'z tegib o'shanga kelsa, shunaqa deb o'ylamaydi. Shunaqa gap bor. Ha, chunki tosh ana qiladi. Brilliant taqishim ana ko'zi tushadi-da. Ko'z tushib qolib, keyin men uzuq taqsam orqa toba qilib shunaqangi qalin tilla uzuk taqsam orqasi pachonlanib ketadi. Toba mo'jiza, bilmayman. Prostoy taqsam 10 yil taqsam ham tiq etmaydi. Ana qilmaydi, qishaymaydi ham, nima qilmaydi ham. Endi majbur desam shunaqa. Aytadi-yu, zamon senga boqmasa sen zamonga. Bir-bir kruvlarga jadilpiz prostoyda yurar ekan deb o'ylashmasin, ani nima qilishmasin, mensimasin deb bir-bir borib bitta taqib kelaman, qoylatib kelaman-da. Hayotda hamma narsa bo'ladi-da. Bo'lganmi sizda ham mana bir iqtisodiy tomonlama yo'qchilik bo'lib qolgan? Albatta, hozir ham bo'ladi. Albatta. Endi hozirgi bo'lishi boshqacharoq. Mana umuman juda qiyin vaziyatda, chunki nima deydi, oilani boshi o'zingiz bo'lgansiz-da, misol uchun bir erkagi yo'q inson, suyanchig'i bo'lmagan inson uchun qiyinda siz nafaqat o'zingizni, oilangiz, atrofingizdagilarga ham, ularga ham bosh bo'lgansiz. Shunaqa qiyinchilik vaziyatlaringiz bo'lgan, o'sha undan siqilib, qanday tushkunlikdan qanday chiqib ketgansiz? Chunki ayollarimizga, opa-singillarimizga juda ham qiziqda bu. Avvalambor niyati to'g'ri qilish kerak-da. Barokatni Allohdan so'rash kerak. G'oyibingdan, halolingdan bergan Allohim. Bir sin tolsam ham odam rahmatli mag'ashim keladi. Shu gap aytsalar, kichkina qiz duo qilganlarni eshitib turardim deb, bir sin tolsam ham barokatli bo'lsin desa, ne ko'p so'ramanglar, ne pochkalab so'ramanglar dedim de. Endi shu narsani tushundim. Men unaqa ko'p anaqa topmasam ham barakasi bor ekan-da. Qoplab topas barakasi bo'lmaydi, bilasizmi? Bir xil insonlarni kuzataman, faqat yomon narsaga ishlatadi, qoplab topadi. Shunaqa shunaqa. Boshiga mushkullar keladi, boshiga har xil, chunki qalbi toza emas-da. Tushunasizmi? Ziqna, birovga bergisi kelmaydi, xuddi bosib o'tirib, mog'allatirib o'tiradi-da. Men unaqa ko'p ham, unaqa ko'p pulim yo'q, to'g'risini aytaman. Lekin boydan boyman degan gapim bor. Tinch. Boyam menga o'xshagan ovqat deydi, yarim kosaga to'yamiz. Katta bo'lgan saringiz bitta pila deysiz, to'yadigan bo'lib qolar ekansiz. Bitta o'rinda yotamiz. Qavat-qavat uyimiz bo'lsa ham, o'sha spalingizga kelasiz, men bu yoqiga o'tmaysiz. Mana shu yerda yotaman. Bitta joyimda bu yoqqa o'ta olmayman. Ishonasizmi? Bitta stolda, har doim joy. Bitta stolni o'sha joyimni ham o'zimga pirayd deyman-da, ko'rdingiz? Bitta stolingizda o'tira, bitta joyda o'tirdimmi, boshqa joyga qaytib o'tira olmayman. Shunaqa. Mana shu masalan, sen meni ovqatlanib o'tirganingizda, men katta o'g'lim kelsa, mana shu yo'q, ona o'zingiz o'tir, yo'q, kel, o'tir katta o'g'lim. Sen meni otamsan, sen meni bola kattamsan, ko'z ochib ko'rgansan. Voy, ona dedi, o'tira olmayman. Men o'sha joyimda o'tiraman. Nevaralarim ham mana joyim yashirimda o'tirgan, shapamamda tushib ketayotgan ko'rsa, buva, keling deb mana qala qilib, joy yaxshi. Voy, sen sevaman de, ularni de. O'sha qiyinchiliklar vaqtingizda bo'ladi, misol bir xil ishda go'sht yemagan kunim bo'lgan yoki nonga zor bo'lgan. Mana shu aynan hozirgi payt unaqa bo'lmaysiz. Prosta bo'lishi mumkin, misol deylik, samolyotga pulingiz yetmay qolishi mumkin, lekin ilgari vaqtingizda misol uchun bo'lganmi shunaqa? Qarang, mana bunaqa bo'lganman. Yoshligimdan etdim-u, sigir sutlarini boqib, opalarim erga tegganda hammasi to'q deyapman-u.
Masha olib borardim, narsalar shularni xursand qilib kelidirdim. Cherishur, ha, cherishur jiga narsalar olib xursand bo'lib ketdim. Maktabda ham o'qigandachi, hamma 15 ni 20 ting olib borsa, mani chunchigim varsalar ekan, men forma kiyishmoq ko'rardim. Forma kiyishmoq galstuk taqsa shapka yechardim deb chunchigim bizga qo'yar. Fuman varsalar ham kichkina yubichkalarda kojini kiyinishni yaxshi ko'rardim. Toza kiyinishni. O'zim topganman, menga olib berishmagan. O'zim topganman, opa singillarga ham o'zim nima qilganman. Varsalan kiyimlar qanaqa qimmat. Chilonzor metrosida endi anaqa zo'r anaqa magazin bo'lardi. Valyutni magazin, o'sha yerga kirib kiyinardim. Qarang qilinglar. Chunchagim to'ldirib 25 ming so'mliklar, 5 ming, 10 ming so'm mashinaqasiga maktabda nimalarga berib, ovqatlanishga pul yo'qligi hammasiga berib, mashina qilib, men o'shandan mazza qilib o'tirardi ularni xursandligini. O'sha paytdan bo'lganmi pul yo'q edi yoki mana oila Yo, adam bizni to'q oilada o'sganmiz. Ha, yo'q, mana nimadan keyinchi mana turmushga chiqdingiz. Adamlardan keyinmi? Xo'jayiningiz bilan ajraldingiz baribir 3ta farzand. To'g'rimi? 3ta farzandingiz qiyin bo'lganda baribir yoki bo'lmaganmi? Xo'jayinim bor paytda ham mil-mil bo'lganman, mehnat qilganman. Ha, siz demak qarang, demak mehnat qilgan odam ochqonmaydi. Ochqon mil-mil deganim qanaqa? Yetarli o'zimga. Uni unga urardim, buni bunga o'sha paytda patrulyavka bo'lardi. Drubyanarodovda podashniy magazinidan narsalar olib sotardim. Studentlikda ham menga ota-onam bir so'm berishmagan. O'tirmagan ekansiz. Voy, men birovni qo'liga qarab ana men uyalardim pul so'ragani. O'zim kirdim mehnatim bilan o'zim topib bir marta bilaman, ussimgina 4 yil ichida ussim pul berishgan. 3 so'm Aman qo'lim cho'nchagimda 500 minglab bo'lardi. Lekin mana shu narsa rost, sizchi o'rgatdingizda, o'zingiz ham o'rgandingizda, odamlar siz odamlarga berishni o'zi yaxshi ko'rasiz. Mana uyalasiz kimdandir so'rashga endi. Korobka marojniy olib kelardim, kelayotganda. Mani kutib turishardi. Maktabdan o'qishdan kelayotganda, o'rta, "Ay, keldi" deysa. Do uyim, "Voy, bunaqa mazza dunyoda yo'q. Hozir ham mazza qilaman." Men voy keldi, hammaga marojniy xitoqda yechib chiqib ochiqaman dedim. Ular o'tirishardi. Marojniyni nima qilib, hammasiga shunda qarardim, sizlar nima kerak dedim de, o'sha pullarni yig'ib hammasiga kiyim kechilarni olib berardim. Adam o'shancha meni rosa yaxshi ko'rardilar de. Sizlar balki shuncha yaxshilik qilsangizda kimdir sizni qo'yningiz. Men deylik oilangizdan, atrofingizdagi do'stlaringiz doim yaxshilik qilgansiz, qo'yningizni og'ritib qo'ysa, o'sha qanaqadir siqilib, o'sha birdan gap qaytarib tashlaysizmi yoki kirib bir siqilib shuncha qildim ha, bilmading ha degan gap ham bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi, bu tabiiy holatda chunki. Bo'ladi, bo'ladi. Bu narsa bo'ladi. Bergan Xudo xush yoqibdi deydi-yu. Sal ana qilib qolmay qolsangiz, oilangizdami yo beganalardami nima qilib qolsangiz, уже odam 100% o'zgaradi. Aytmoqchimanda sizga. 100 tani ichida bittasi men anaqa rahmat deydigan bo'ladi, bilib oling. Men bu narsaga o'rganganmanki, men bu narsalar qaytish uchun yoki biladimi, bilmayman. Alloh uchun, o'zim mazam uchun. Kimlardir kim nimadandir mazza qiladi, mani mazam deyman. Mana shu yaxshilik qilish. Voy, mani yosh erdan qoldingiz. Nima qilmaysizmi? Nega erga tegmaysiz? Mana bor shu savollarim. Endi bu savollarni ko'pchilik bergani uchun men berishga sal xijolat tortib turdim. Aynan baribir insonga suyanchiq kerak-da, baribir qaysidir ma'noda siqilasiz yoki yolg'iz bo'lgan vaqtingiz bo'ladi. Qaysi tomonlama to'g'ri sizni yoringiz Alloh. Mana o'zingiz gaplaringizdan bilib turibman. Sevgilim Alloh. Sevgilingiz yoringiz har tomonlama. Jonim mani azman. Voy, men yaratgan egamni sevaman. O'sha uchun ham balkim bu sevgini berganiga shukr qilaman. O'ylamadingiz-da farzandlaringizni o'sha hayoti uchun, kelajagi uchunmi? Lekin hech ham o'ylamadingizmi? Bir qaysidir ma'noda bilaman, juda ko'p savchilar kelgan, uni ilgari aytgansiz, unga to'xtalish shart emas. Haligacha. Haligacha, lekin hech hozir ham o'ylamaysizmi? Farzandlaringiz yetmaydimi? Jonim asalim, siz Zulichka deysiz. Mayli ayting, Zuftona emas, Zulichka der ekan. Zulichka, ha, yaxshi qilsan, savollaringiz yoqyapti asalim. Nima desam ekan? Qarang, xiyonatdan ajrashdim o'zim. Qanaqa birovni qarg'ishini olib, qanaqa bolasini rizqini kesib, qanaqa qilib men birovga yana nima qilib, men uni qo'rqib ketaman eslasam, bu ish qila olmasligimni ham bilaman. Ishonasiz, bu narsani qo'limdan kelmaydi. Men bu ishni men anaqa xotini o'lganmi yoki voy seni 9 etaj uyla qilib beraman, mana senga inomar ekan, mana bunaqa degan odamlarga ham men rozilik bermaganman. Ishonasizmi haligacha? Ishonaman. Haligacha. Yosh anaqalar ham mana shu anaqa yaxshi ko'rib qolib, voy modasi qursin. Nima keragi bor bunaqa narsani? Odam men bu narsadan nima qilmayman? Mani huzurim yaxshilik qilish. Shunaqa mazza qilaman, ishonasizmi? Voy dod deyaman. Uni xursandchiligini ko'rsam, mana amamgilarga shunaqa yaxshi ko'rardim. Birinchi hech keyin darvesh deydi-yu,
Ammam dedi mebellar, xaladeyninglar, rosa xovos qilaman xonalaring deb, ja o'zimdagi qilib bermasam ham, o'shanga qo'limdan kelganini qilinmoqsan, duolari har ko'rganda yig'i uni mazasini biling. Qarang, ko'chada kuylarda ketayotganingizni oldimdinglar ham o'rganishgan. Mana shunda mana qilas, bu narsalarni olib ber, bozorda yur, bozorni hech kimga ishonmayman, uy bozor. O'zim qilaman. Odam qidiraman kampirlarni. O'ris kampirlar yurishadi-yu. O'sha kichkina sumkasini ko'tarib, bechora bitta skorka. Shunda qilaman, to'xtatib qo'yaman-da, tez tortimanga 10 kilo mundan qilaman. Shapa nima qilaman-da, aravasiga o'tqizib, tez taksini puli deyman. Ana aravachi bor, o'tqizib yubor de. Ana menga maza. Bitta yarimtasi yangi anaqalar qo'yuvdim devonda nima o'sha paytda sharoitim bo'lib qolgan shunaqa olib bera olishmi deb yangi uyimda qurganini yeshtirib olib borganman. To'g'risi man chunki anaqa boshqa qo'yaman dedim-da tillarangga qiziqaman-u shunaqalar qo'yaman dedim voy xudoga shukr egasi chiqdi zarf keldi shuni olib tashlasam dedim qarang dilimdan o'tdi-de o'shani egasi bor ekan bu mo'jiza qarang o'shani kimga anaqa qilayekan mana zo'r u ham zo'r anaqa nima qilingan sof anaqa deydi nima deb bo'lib turgan yomon narsa emas-ku shunda o'sha kerak edi shunda yeshtirib olib o'rtirib berdim uchun ham 10 baravar qaytarib berar ekan-da hozir buni ham aytib o'taman keyin o'sha mana mazam o'shaning uchun turmushga chiqib nima qilaman qarg'isha eshitdi nafsini tiygan sulton bo'lur deydi mana yurib ket yuribman qurt bosib ketmagan deb har doim aytaman demakchi sizni qarashingiz bo'yicha baxt faqat erda emasda farzandda ota onada to'g'rimi mana yaxshi hayotda yaxshilik qilishda ollohni suyishda bu ham bir baxt odam kechirimli bo'lish kerak deydi man o'zimni hurmat qilaman mana shu gaplarimni uzmang man musirni yashamasman uzmang bu narsa man o'zini sevgan odamni hamma sevadi bu taraflama o'zimni obro'yimni yaxshi bilaman o'zimni hurmatimni yaxshi bilaman chunki man behurmat qiladigan ish qilmaganman shu paytgacha qilmayman ham xudo xohlasa baribir farzand tarbiyasi qiyin bo'lmaganmi opajon mana hozir tomoshabinlar uchun ham hozirgi kunda ayniqsa farzand tarbiyasi juda og'irda mana opa singillarimiz agar mani ko'rib turishgan bo'lishsa yana bir bora eslatib o'taman siz shohlama kanaldagi yulduzli onlar dasturini tomosha qilyapsiz bizni suyukli xonandamiz aktrisamiz biznesmenimiz har taraflama pozitiv opamiz Dilfuza Ismoilova bilan suhbat bo'lyapti. Alloh rozi bo'lsin jon. Dilfuza opajon, mana men bitta narsaga hayron qolaman. Ayollarimiz ham hozir eshitib turishibdi. Opa singillarimiz uchun ham qiziqda aynan bugungi kunda farzand tarbiyasi juda qiyin. Mana o'zimda ham farzandlarim bor, qiynalaman. Qo'ldan telefon tushmaydi, qiyin. O'sha davrda ham baribir o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lganda. To'g'ri. O'sha paytda ham masalan bir o'zingiz qiynalmaganmisiz? Endi qarang, 30 talab odam boqqanman, haligacha deyman-u. O'zim nima desam ekan? Bizani uyda tarbiya zo'r bo'lgan. Bu yana to'xtalib o'taman. Tomirdagi qon tarbiyas. Qush uyasida ko'rganini qiladi dedi-yu, mehnatga berilganman dedim-ku, qizlikdan pul topganman. O'sha davrdan sut qatuvlarni boqib, o'sha padarsinidan uni unga urib, buni ustiga pullar qo'yib, mashin o'sha paytda shunaqa edi. To'g'rimi, olib sotarchilik deb aytamanmi buni, o'sha padarsinning magazin, oyoq kiyimni olardim, podprilavka bo'lardi. Hamma ola olmas edi, ha, o'shanda grammlar tonna bo'ladi dedi-yu, birdan dengiz paydo bo'lmagan. Toma-toma ko'l bo'ladi. Shunaqa bo'lib, sekin-sekin mana shunaqa qilib halol mehnat oson bo'lmadi. Adam o'tib ketdilar. Onam pul topmaganlar hech qachon uyda o'tiradigan inson bo'lganlar 1 kilo kartoshka olib kelib nima qilay? Voy, adam qanaqa nima qilaman? Men bularni ulardan ham ortiq qilishga harakat qilganman-da, chiroyli joylarda, chiroy uyi buzib quraman desam, adam o'tgandan keyin qilasan deganlar-da bu narsalarni. O'sha ota qo'lni keyin necha yildan keyin buzib, o'sha sizlar ko'rayotgan uyinglarni qaytib qurganman. U yerda mahallamizda nima qilib turdi o'g'limniki, uni ham nima qilganman. Biza odamdan bizaga o'tirib tarbiya bermagan, faqat mana shunda ko'zlarini o'zlaridan tushunardik. Juda kam gap bo'lganlar, shunaqa qilsa shunaqa bo'ladi deganlar-da. O'sha biza otani o'tirgan ko'rpachasida, xontaxtada o'tirardik. Ko'rpachasida otani o'tirgan ko'rpachasini bunda hattoki bunda o'tirishga qo'rqardik. Hurmat o'sha ko'rpachaga nisbatan ota-onaga hurmat juda kuchli bo'lgan. Biz xuddi anaqa behurmatlik qilib qo'yayotgan bo'lganmiz ko'rpachaga o'tirsa, shunaqa tarbiya berganlar onam ham. Nimalar ham ota aytolmayman, qarang bolalar men joyimga o'tirmaydi dedim. Qarang bu mana shu gap hozir esimga keldi. Shu narsa bolalarimga o'tib qarang. Bolalarim ha, mana shu o'tganini qarang. Hammamiz o'zimizni joyimizda tutib qo'yganini. O'sha qiynalmagan bolalarim tug'ma tarbiyali.
Allah, çünkü uzun ben yoma aşkımı gelmem. Hani kızligimden ben şu otta yürümeseydim, canı var değil mi? Yürümedirdim. Böyle içki dünyayı izde rövajlanadı. Karından terbiye oladı. Karındaligimden payda bugünden kurgan okup, silip terbiye birerdim. Ben şuna kabuliyle bollarım. O şey neresi kan arkalı kırgen. Çoğaz mı? Tümmi kurgan okup, elhamdülillah, yittim etti. Hazreti Yasin'i okup, hem ayetle okup, bollamla gepleşerdim. Üçüyle bollamla. Başına kadar tuğuldu bollarım. Ben terbiye bir işe baktım, bu megen. Tuğuma ula. Akıllı, kuzumge karab, bilişe, hazır geçen 32 yaş bulsa, kutlu bollam. 32'yim, 33 yaş. İşe ne açtım, tabi bak, uyalıp gittim. Niye ona kadar değilsin? Kelinlerim yetmişsiz mi? Hudayman şuna kadar kelinle bergenle karayın. Yaşın son yaş kelinle. Vay şuna kadar asal kelin. Yani kızımge ki, tılı aciz. Kaynana kaynatalı ki. Daha şimdi kızgınmışlardı onu, şuna kadar yakışılı giden. O mülayim, ortakçı balan ovazda gəpirmiydi. Hemen kirlilerimem, kanaya kaysa gelin şuna kadar. Ay canım deyip, yığılıydı o beti kesim. Ay canım kaçan kirliler, bir kıl kaynanası kesim, vay kaçıp kemesin diye diyelim var. Doğrusu değil, nege? Çünkü o şey mecbur koyuyor şu gəpi içki. Doğru, doğru. Doğru mu? Doğru. Balık başıdan sesiydi, dümü denmez. Demek kaynanalı yaşı buluşturuyor. Hemen gəp Küçük yine kız birçok kattan bilsin, irini eblesin mi, uyunu eblesin mi, kaynanasını eblesin mi, kaynatasını, kaynasını, kayın boyla olsun, eblesin. Sal vicdanım kereydi, yani o tanılı gəm. Uzun kızını asırıydı de, birgene kegen kızı boşuna küçük yine birçok kızı hala hiç narsan bilmiydi gəm. Birçok anı uxulatmayam, iş kıldır, mamını kıldır. Ben ona kalan yaman kurama. Doğrusu etkim keledi, dedim keledi o şöyle gədi. Uzun yaş bu megəmi, uzun kaynanası kargama Ko'pchilik hozir kunda ko'rsatuvlarimizda faqat kelinlarni yomonlash, yomonlash qaynonalar nima deydi, qaynonalarning tarafini olish. Albatta qaynonalar bizani onamiz, qaynonalarni doimo ulug'lash. Albatta haqiqiy ona qaynona. Qizligi aytib qo'yaman. Haqiqiy ona bo'ladi ular. Ular kelinlarga nisbatan o'zini qizidagi mehr berishga endi o'shanday darajada bo'lsam harakat qilish kerak. Yana bir narsa aytib o'ting. Vicdan bo'lish kerak. Bechora kichkina qiz bo'lsa, sal uyalish kerak. Mana shu yomon qaynonalarga aytaman de, o'zini bolasini paypaslab, siypab, sal bittasi qo'rqsaz, vadi borib urush qilib keladi. A o'zini kelgancha jon achimaydi birovni. Pichoqni o'zingga tiq, og'rimasa birovga tiq degan gap bor. Qani tiqib ko'rsin? Shunaqa. Bo'pti. Zo'r psixologik javoblar ham beryapsiz. Bu albatta ota-onalarimiz uchun. Yo'q, mana qiziqda. Bechora qiyman, ayiman. Hey. Kelinlarim shunaqa zo'r ikkalasi adilni adilni. Qanaqa nima bo'lganmiz, uchalasini birdan bir gap qilmayman. Hech qachon. Hech qachon bir xil. Faqat qizimnikini rangi boshqacha bo'ladi. Endi qizingizda? Yo'q, qizim. Ikkita keneydan ajralib turishi uchun. Yo'q, bir xil payt uch xil. Men ularni o'sha o'rganib oldim nima yaxshi ko'rishini-da rangi. Rano kelinim ko'proq grязный anaqa boru. Pushti. Pushti rang. Shunaqani yaxshi ko'radi. U anaqa boshqa anaqalar. Men bu katta kelinim ko'pya o'zim. Mana o'zim anaqa mana sen tavba qilim o'xshab ham ketar ekan tortib. Qaynona kelin tuprog'ini bir joyga. Yig'liydi, shunaqa yaxshi ko'radi. Voy oyoqlarim, shu massajlar qilishadi. Oyoqlarim o'pib, o'pib. Kecha yotsam o'g'lim kirdi, Sarvarim. Kimdir undoq qilib oyoqlarim o'pibdi-da, o'zi ertalab uxlayman-ku. O'pib, uqalab. Ona jonim mani deb, mehribonim deb Sarvar o'g'lim ham Sardorim qo'ynimga hech qachon ana qilishmaydi, ketishmaydi, ishonasizmi? Oldimda, ha? Yoshligida urmaganmiz, o'sha qanday tarbiya? Hech qachon urmayman. Biz kerakki, biz ham bolalarimiz shunday qilganim o'zida. Shunday qilganimni o'zida o'zi biladi. Qo'liga bugun mana iPhone olib bergan bo'lsam, faqat lekin hech kimdan kam qilmas edim. Hamma otasi yo'q deb bilmasin deyshkanman-da. Studentlik paytdan zo'r Hyundai Avantalarni haydashgan. Bir xil Bir xil turistor nomerda, turistor hamisha zo'r deganman-ku, bilasizlar. O'rtada yur degani-da bu. Pastga ham tushib ketma, tepaga ham tushib. O'rtada yursang hamisha zo'r bo'lasan deganlar adam. Kam men boy etaman, boypam ketish xolamayman kam. O'rtada yursam hamisha qozonim qonat tursa, eng boydan zo'r bo'laman. Xotirjamligim bo'lsa. Siz aka, mana shu savolni bermoqchiman. Ko'pchilik farzand tarbiyasida aytadiki, juda to'qlik qilsa ham, to'qlikda o'sasa ham to'qlikka sho'xlik bo'ladi deydi. Demak, bu to'qlik qilsa ham tarbiyani yaxshi bersangiz, ular sho'xlik qilmaydi to'qlikka, to'g'rimi? Hech qachon. O'shaning uchun ko'cha kuyda katta-katta odamlar ham mana shunday qilishadi. Katta o'zi o'sha nimada ham, har biznes sohasida ham, men har sohada inson san'atkorlar ham, malade opajon, bolalaringiz tarbiyasi berganingizga rahmat. Ukalarim mana shunday opajon, bunaqa bolalar ko'paysin deydi. Bu mana mana shu menga boylik shu so'zni aytish. Mana boylik deb bu tilla milla bu bir tiyin. Hammasi temir olib qalasiz. To'ppa-to'g'ri. Faqat bizani ongimizga bu tilla bu brilliant degan. Anta shisha ular. Shisha.
To'g'rimi? Men qatdan biladim, men bu hozir tillami, men bu brilliantmi, kim ana qilar? Bu hammasi bitta o'sha temirdan chiqadigan narsa, ishlab chiqarilgan narsalar. Bu narsalar sizga obro', siz narsalar sizni joningizga aro bo'ladigan narsa emas. Biz ayolmiz endi taqab. Shunaqa. O'zi tillani yomon ko'rasiz. Men qiziqmayman. Ha. Endi unaqa ko'p emas tillar, men hammaga berib yuborganman. Ha, siz shuning uchun savob qilasan. Men aytayotganim, hurmatli ota-onalar, bir xil qaynatalar ham bor, uyat erkak kishiga. Ko'zim bilan ko'rganlarimni aytaman. Xotin deya kelinlarga, "O' anuni kiyib chiq ishtoningni. Bunaqasi, o' mana bunaqa qilsin." Uyat-ku o'g'lini ayoliga bu gapni gapirish qaynatalarga. Ba'zi bir uyat. Mana buni qil, mana buni qiling, uyat erkak kishi. Bizani o'zbeklari mujik ayol kishi, unaqa daji uyat bundoq kelinga bundoq qilib qarashamda, to'g'risida. Bizani o'zbek o'g'lonlar bor, shunaqa o'zini nima qilib, men o'shalarga ta'zim qilaman. Erkak erkakdek bo'lish kerak, ayniqsa o'zbek erkaklarida. O'shaning uchun erkak bo'lish kerak, xotin chalish bo'lish kerak emas. Ayollarni ishiga aralashish kerak emas. Erkak qachon erkak bo'lsa uyda hurmati bo'ladi. O'sha o'tirgan joyda erkaklik hurmatini qiladi. Keyin bir xillar bor, "Tika" deb gapirib yuboradi. Nimaga? O'zi sabab bo'lgan bo'ladi bu narsaga. O'zini gapirayotgan gapi, o'zini qilayotgan harakati bilan o'sha yoshlar ham mana shunday gapirib yuboradi. Haqqisi rost, Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa mana akshirvarishdi bularda. O'shaning uchun men aytadigan narsam, yaxshi til bilan tarbiyalash kerak. Quruvoqqani bossa ham vaqt deydi. Bir kun o'sha kelinlar vaqt deydi. Vaqt deyishga yo'l qo'yish kerak emas. Kim? Biza. Bir xil erkaklar ham desa, "Voy jiming. O'g'lingizdan, voy o'g'limdan ayrilib qoldim. Voy juvonmay bo'lgur, meni bolamni aynatdi, kelib olib manbi. Voy qirchiringdan qiyirgur." Mana bunaqa, "Yo'q, qirchiringdan qiyirgur" qiladigan siz bo'lasiz sababchi. Xotin bu Allohdan berilgan bu uylantirish, ota-onani vazifasi tarbiya berib turib nimalar qilish. Lekin bularga sabab o'g'lini mehrini qoldirish ota-onani o'zidan bo'ladi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Agar nimaga meni bolalarim haligacha oldimdan ketmaydi, dod chiqib ketsa-chi deyman-da bular kelinlar. Nimaga? Mehr berib, yaxshi tarbiya berib, yaxshi xotinlarini mana shundoq qilib qo'yaman. Shunaqangi mehr beraman. Menga Xudo shunaqa kelin berganga, shunaqa o'g'il, shunaqa farzand, shunaqa nevaraga Allohimga hamdu sanolar qilaman. Uyimga kelsam, 3-4 xil ovqatim, 5-6 xil salatim tayyor. Har kuni 2 mahal top-toza desam ham, 2 kunda pastellarim almassa. Oyijon deb meni ana ko'rdim, Instagramga ko'rdingizmi, qanaqa chiroylilar qilib qo'yishadi. Anu romantikalarni qilib qo'yishadi. Dekoratsiya. Dekoratsiya qilib, har kuni mana narsalarni olib kelib yasatib qo'yishadi. Yarim kechada ham kecha o'g'lim ana Qadr kechasi og'aynlar kutgani ketishgan. "Ona, nima boring? Bu olib kelib bo'ldi kattam Sardor. U hamma narsani olib kelib, mana qanaqa unsa ham har kuni davom etadi. Qarang mehri. Boshqa uyda tursa ham eshikni taqiladi, uxlayapti deyishmaydi. Telefonni olmayman deb bir xil payt uxlayapti deb o'ylasin deyman-da, eshikni jiringlatar. Ko'rib quchoqlab, hillab, sillab. U o'z qilib ketyapman, sarvarsadi, bo'ldi, ana qilay desam, kelinlarim darvoz chiqib, oyolarimdan o'pib, bellarim sil, qo'llab, mana shunaqa ko'ziga surtishadi. Oyjon, sizga o'xshagan farzandlar, kelinim ham, Ra'no ham mana shunaqa xonadonga tushsin. Niyat qil, ikkita qizi bor-da, kelin. Mana shunaqa xonadon shunaqa onaga tushsin. Niyat qil, Xudo xolisi tug'ilib qoladi deb qo'yaman-da. Shunaqa qilib, mana shunaqa hamma narsa bo'ladi. Baliq boshidan sasiz deganim, kattalar aqlli bo'lish kerak. Sizga qaray, qaynanangiz zo'r gapirib tursa, siz joningizni berib yuborasiz. Agar yomon bo'lsa, bir xo'p deysiz, ikki xo'p, oxiri eringizga yig'lab yuborasiz, siqilib, nima qilib. Keyin oxiri etasiz. Keyin o'g'lim ayniydi. Onam nimaga hammasini qilib beryapti-ku? Nimaga onam bunaqa men baxtimni ko'ra olmayapti degan fikr keladi. Uni xotini Xudo bergan jufti haloli. Unaqa uni eblasa, oyisini eblasa, nimaga urishish kerak? Ovqatingni qilib beryapti, kirini yuvyapti, qo'pol qilgan hamma narsasini qilib berishadi. O'shaning uchun ota-onalar, sizlarni o'zinglar, o'shaning uchun o'zinglarni ham qizinglar bor. Kelinlarni ham qo'llab-quvvatlanglar, qiz bergan joylar, ota-onalar ham bizani qizlarni ham qo'llab-quvvatlanglar, to'g'rimi? O'shaning uchun hamma narsa kattalarda. Tarbiya mana shundan bo'lgan. Hozir mana nevaralarim qarang, qanaqa mani erkalashadi. Kirib kelib nima yeysiz deydi kechasi. Vaqt-vaqtida jo'nataman. Rahmatli kelinim, oylarim ham ko'pdan o'tib qoldi, Saidapam qudam, adalari yolg'izlanib qolmasin deb shanba otiq kuni yotishga yuborib, bozor uchar qoyillatinglar deb, ular ham ota deb oldi narsalarni olib yuborib, o'sha yerda kuldirib kelinglar, o'ynatib kelinglar deb opalarni chaqirishadi, o'sha yerda yotib kelishadi. Men aytdim, qaytdan oldim, mana yana boringda, hammanglar chiroyli qilib, mana shunaqa Saidapam juda dasturxonli ayol bo'lganlar, o'shalarni qoyillatinglar. Hamma ko'rgan havas qot anda bordi, ana qilishdi.
anaqa iftorlikda o'sha nima qilishni bordim. Shunaqa mana qarang, tarbiyali. Dasturxonli ayol qizlar shunaqa kuyovlar mana orasi mana o'g'lim ham bor. Uchta kuyov ham mana xudo ber qanaqa bir-biriga ko'rib intiladi. Mehr berish kerak. Mehrda katta gap. Siz masalan siz menga hozir kichkina qanaqadir yaxshilik qilib ko'rsangiz, men mana qarang. Qanaqa ustam ekan. Siz menga bitta velosiped berdingiz, men sizga mashina olib borgim kelib ketadi. Tezroq shu qizni xursand qilsam ekan. Shu menga berdi-ku deyman-da, shunga intilaman. Ishonasizmi? Kelinglarni kechiring. Hamma inson unaqa emas-da. O'sha bo'lish kerak. Hamma inson tarbiya men jannat do'zaxni tanlash o'zimizning qo'limizda. Shunday. Har taraflama. Qalbimiz namoz bu. O'sha o'shanga toza bo'lish kerak namoz o'qigandek. Javoblaringizdan-chi? Shunaqangi dam olyapman, mirqiyapman. Hurmatli tomoshabinlar, mana bizni podpischilarimiz 100 mingga yaqinlashib qolishdi. Albatta obuna bo'lishni unutmang va juda ham qiziqarli savollar mana bizni aynan yulduzli onlar dasturida ajoyib xonandamiz dangalchi opamiz haqiqatan so'zini ustidan chiqadigan har tomonlama qalbi toza eng asosiysi islom dinidan boxabar bo'lgan har tomonlama har sohadan bir shingil opamiz Dilfuza Ismoilova. Ishonasizmi? Bu narsani mana o'zimni mazza qilyapman. Savol, men bittagi savollarim qolib ketdi. Hozir berasiz. Hammasichi? Yo'q. 3 soat bersangiz ham ko'rishadman muxlislarim. Mazza qilyapman, chunki biz sizni chaqirganimiz sababi ham muxlislaringiz tomonidan iltimos qilindi, Dilfuza opani chaqiring. U kishi ham biznesmen, ham ona, ham buvi, har tomonlama. Aynan yana bitta savol bor muxlislaringiz tomonidan kelgan. Dilfuza Ismoilova, mana shu san'atga kelguniga qadar o'ziga tinch iqtisodiy bugungi kundagi iqtisodiy tomonlama tinch bo'lganmi? San'atni orqasidan yoki shu darajaga erishdimi yoki boshqa mehnat evazidan? Endi men bilaman sizni bizneslaringizni ham xabarim bor, lekin bar tomoshabinlar uchun qiziq buni aytib o'ting. Haqiqatni aytaman. Aha. Men bizneslarni ham nima qilib, qo'limdan men birga quriga qaragan odami 1-2 bo'lmaydi hech qachon. Shundan foydalaning, shundan ko'raydigan odami 1-2 bo'lmaydi. Nimaga? Xudoyim hamma narsani ko'rib turibdi. Sen nimaga? Ha, yo'q, sen nimaga bandasidan o'shandan so'rayapsan deb, mendan so'ramayapsan. Tushunasizmi? Men Allohdan so'rayman hamma narsani. Hech qachon bandani quliga qaragulik qilmasin. Meni ham farzandlarimni ham, kuyov qizlarim kelinlarim, nevaralarimni ham, avlodimni ham Xudo bersin. Xudo berguchi, olguchi Xudo. To'g'rimi bizani keltirdi? Yana qaytib borishingiz Alloh hukmimiz, to'g'rimi? Hamma narsani Alloh beradi. Yaratgan o'zi sevaman Allohimni. Shunaqa nazari tushib, menga e'tibor bo'lguncha bilasizmi? Voy, jonim mani Allohim, bilasizlar, sevgingiz bormi deb, sevganingiz bormi? Albatta borsam, kim nima deb kendi dedi, "Meni sevganim Alloh." Haqiqatan ham to'g'ri. Hammamiz Men Allohimni erkak toyiman. Allohim bilan har qachon gaplashib, bir xilgilarga shuni ham ko'ra olmagan paytlar bo'lgan bir xilda. Bir san'atkor shu men erkak toyman deganda shu gapimni ko'ra olmagan, lekin shu gapimni ishlatishgan o'zligi. Sen nimaga ha deb o'zingiz, voy, o'zimga so'rayapman. Men butun avlodim oxiri so'rayman o'zimda namozda ham, o'qiyotganda ham. Men uyalaman birinchi o'zimga so'ragan. Birinchi jigarlarimni hammasini so'rab turib, oxir keyin farzandlarimni otini aytib o'taman. Oxiri o'zim ham Alloh rozi bo'lsin deb, mana shuna men uyalaman birinchi o'zimga so'ragan. Men aytaman, men boy, u tilla milla pul nima. Mana shu bugungi iqtisodiy to'qlik qayerdan? Bu men o'zi boy odam qizi bo'lganmiz. Bilaman, o'sha mana aynan biz ko'zimiz to'q, ko'zimiz ko'r, narsalar ko'pligidan biz narsalarni ulashardik odam chiqib ketishlarini. Chunki odam bizga kalbasa yedirmasdilar, sosiska biz shunaqa yegus kelardi. Men qarang-da, dasturxonida ko'rgan odam boshqacha bo'lar ekan deganiga men yana ishonch hosil qildim. Sababi ayrim, endi uzr so'rayman, ayrim nafaqat san'atkorlarimiz, ayrim insonlar bugun kecha ko'rmaganda bugun iqtisodiy tomonlama to'q bo'lib qolsa kasi baland, dumoq mamnaqa, salomingizga alik yog'ingiz kelmaydi, lekin sizda shu narsa yo'q. Demak, o'sha zotingizdan ko'rgan ekansiz. Ko'rmaganini ko'rganini qursin. Men aytdim-ku, mana kelinlarga nimani men ana qilaman. Mehmonni qanaqa kutib olishga tayyorgarlik ko'rasizlar? Masalan, sen o'shandan 10 chandan kuchli qilib men kirib kelganimda shunaqa qilinglar degan, xuddi shunaqa turadi. Mehmon qanaqa tutilsa, ana kuchnamizda, oshxonamizda shunaqa eng zo'r chinnilarni qo'yinglar. Yaltirab tursin deyman, yaltirab chinnilarni qo'yib qo'yishadi. O'sha bolalarni ko'zi to'q bo'lsin deyman. O'sha mana odam aytardilar-da, mehmonga borganda qo'llar hamma narsaga cho'zilish kerak emas. Tapir-tapir ish kerak emas. Shunaqangi yeginki, bitta eng zo'r tansog'i bitta ikki deb qo'y, boshqa anaqa yem anaqa qilmalaring dedilar. Borish joyinga ovqatlanib to'q borgin dedilar. To'yga borsang to'yib bor deydi. To'yga borgan bekorga emas ekan deyshu. O'sha mashin anaqalar bir xil payt qonim ochib kelsa, somsasidan yeb olaman, nima qilaman u? Atak unaqa mana hamma biladi, ko'p narsa yemayman.
Men mesela benim mihmolar kitabını karinde adamla şunu çeliyor. Yaman diye koysan vayınım çok avukat kurtardı. Ama çırali hayatımızı kurtardım ben. Yaman narsani Instagram, Facebook'la koys daha şu şu kılışardı. Karin şuna ki iflas adamla vardı. Kutup duradı. Bunu yamanla görüşürüz. Ama yakış narsa koysam bazı bir iflasla. Hemmemez. Ano resmini koymayın. Khanı haramla varu. Yaman narsa koyardı. Negatif. Oysa uşalın uzunu yazı anakı olarken. Aziz tanıyın diye siz iç kara adamla yazarken o şenersen bitti numarayı üç-dört profille koyalım. Aziz baksız adam burada kuram. Da elbette. O şenersen ana koysam, ben zaman tinçliğini kurtardım ben. Rozalada birodarla bilan o'tir. Sen menga qoplab puling bo'lsin, sen shu yerda o'tira olmasliging mumkin. To'g'rimi? O'sha mehmon do'st bo'lib, mehmon o'shalarga anaqa roza og'izlarga mamnaqa ovqatlarni yedirib, qanaqa savobga qolishim kerak? Do'stlik hammaga emas. Da, hammaga. Shunaqa boylar bor, kechirasi oldingizga bir kosa ovqatini qo'yolmaydi. Mehmon do'stlik hammaga emas. Mana bu inson yaxshi ko'rish, aurasida mana shunaqa insonlarni qabul qilish ham o'zingiz yaxshisiz, atrofingizda shunaqa paydo bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Men bitta narsa aytib beray. Kelin olmasimdan uyimizda uchta nimamiz bo'lardi, joylarga ovqatga qaraydigan, onamga qaraydigan, bolaga uchta nima qilib qo'yganman. Hammasiga adilni qarashardi-da. Hozir unaqa o'zligi qilishadi. Bir kun 30 xonali uyda ishladim dedi. Dilpiz opa qarang dedi. Sizikini qarang dedi. Kichkina xonada doningiz 9-sochinchilik. 30 xonali uyda ortiqcha boshqa payt qonnosi ovqat yeyishimiz ekan. Bo'lka nonni ham sanab kesib berishar ekan. Astag'firloh dedim, tavba qildim, tavba qildim. 30 xona ya uy. Anaqalarga chiqartirmiz, shunaqa pishuv. Voy, tavba qildim, shunaqa insonlarni astag'firloh deyman deb ishonasizmi? Xaladelnikini ochirmay deganlar bor, bilasizmi? Bor, bor. O'sha uchun sizga aytdim. Xaladelnikini ochirmasa ekan. Insonlar ham bor. O'sha uchun baribir insoniylik, mehmon do'stlik, o'sha mana shu atrofingizda ko'p insonlarni borligi ham bu qaysidir ma'noda sizni o'shanaqa pozitiv insonligingizdan, yaxshi, ochiq ko'ngilligingizdan dalolat berib turadi. Ha, san'atdan qarang. Topganman. San'atdan topmadim degan bu noto'g'ri. Shunaqa men kuchayib, endi o'zi meni xalq sevdi. Men ko'p narsani ko'rsatmadim, chunki dushmanlik qilishdi. Qozog'istonni egalladim. Chetel ham yo'q, ko'rsatmadim u narsalarni. Nima dushmanlik qilishdi menga? Mana shuni aytasiz. Kim bo'lmas? Mayli, aytaman-u, bir kun meni zakaz bo'yicha chaqirishdi-da, ko'li shunday ichganimni bilaman. Men ko'lamga narsa solib berishgan. O'shandan keyin kimligini ham bilaman, uni aytmayman. O'zim bilan olib ketaman. Xudo jazosini bersin. U dunyoda Alloh jazosini bersin. Ketdi vujudim. O'shanda mana shu ko'zim ko'rib qolib shunday ketgan, o'sha ketganman, olib borishgan Toshkentga. Hech qanaqa kasalligi yo'q. Atrofingizda yaqinlaringiz bo'lganmi o'shanda? Ha, Sanjar administratorim bo'lardi. O'sha sraz banisalarga olib borib, qiychuv bo'lib ketgan. Hech narsa nima tura olmay qolganman. Toz ana qilishayotgan anaqa ajina qondan nima qilganmiki tushimga adam rahmatli kirdilar. Qarang Xudo mehribonligini. Tur bolam, tur, san qiladigan ishing bor deb qo'limga ikkita yopgan nonni ikkiyam sen qancha ish qilishing kerak, seni jigarlaring kutyapti. Shunda doktor ham kirib tush ko'rdingizmi durdi de menga. Shunday qilib samolyotda shunday uchirib yuborganlar. O'shandan keyin turib mana shunday narsa yedim. Buriya tomonim ham ishlamay qoldi. Juma Gulopa ilgir degan ayol bor ekanlar. Hech qachon bunaqa narsaga ishonmas edim. Juma Gulopa jon, eskicha degan narsa bor. Payg'ambarimiz ham qilingan o'sha paytda. O'shandan keyin bilas falaq nosturalar nozil bo'lgan. Mana shunaqa qiladigan odamlar, issiq sovuq, sehr jodu qiladiganlar. Allohim shu roza kunlar, qadr kechalarida duo qiling. Shunaqa odamlarga Alloh oliy jazolarni berib, ruhshunolik ko'rmasin, o'lmasin. O'lgandan 5 battar bo'lib og'ziga pashsha o'tirib yotsin. Amin. Alloh akbar. Shunaqa ishlar qilyotgan, shunaqa o'qiyotgan, shunaqa yomon o'qituvga borganlarni Alloh oliy jazolar bilan shu roza tugaguncha hukmini bersin. Mana shu tinchini, sog'lig'ini qilyotganlarga Alloh jazosini bersin. O'zini bola chaqasiga qaysin, o'ziga qaysin. Ana o'shandan keyin biladi buni yomon narsaligini. Chunki tomoshabinlar albatta sizlar xafa bo'lmaysizlar, ko'ynalaringa olmaysizlar, chunki bu ayol bilan suhbatlashganda hozir men bundan oldin ham bildim nima vaziyat bo'lganini o'sha paytda. Agar bir tomchi o'sha suv bilan insonlarki dunyoga ham ketishi mumkin edi-da. Bu narsa boshdan o'tganlari uchun Dilfuza opa bugun ichingizdan yonib o'shani eslayapsiz. Albatta, iflosiz juda ko'p. Xudodan qo'rqmasmikin? Bu bilasizmi? Iflosiz bola chaqam bor, ota-onam. O'shanda sizni ko'risha olmagan. Ko'ra olmagan. O'shanda agar Xudo ko'rsmasa, hali ham Xudoni Xudoga bir yoqqan tomoningiz bo'lgan ekan. Inshaalloh, inshaalloh. Men Xudodan qolmayman. Shunaqa bandalarga Xudo ko'rsatsin. Oilasi bilan ko'rsatsin. Bir o'limdan qaytish degan gap mana shu yerda isbotini topdi-da, bir o'limdan qaytishda endi Xudoni o'zi sizga umr bergan ekan. Men o'zim eshitganman, mana shu rasmlarimni olib borib, mana shunaqalar qilishganini ko'rdim ahvolini. Mani o'zimga aytib berishdi, ishonasizmi?
Vay, bir gün bittasi meni chaqirdi, kimligini aytmayman. Shunda borsam, Dilfuzaxon chaqirdi, nima kerakligi bilan. Dilfuzaxon dedi, keling dedi. Hansam uyda bir ayol o'tiribdilar, to'lachadan kelgan. Vay, Dilfuzaxon sizmi? Chiqib ketdi de oshxonasiga. Tez qasiz huzur qilingdi. Men ha o'qiyman dedi. Siz chiqib keting shu yerdan. Kulib, u yaxshi gapiring dedi. Meni o'lim mashina o'ldirib ber. Bir narsa qilgin, men chaqiraman, sen buni mashina qilgin degan. Meni o'zimmi bitta tanishim shunaqa qilayotgan ekan ayol kishi qarang xudoning mehribonligini qarang o'sha o'qigan odam ham o'zi menga aytib beryapti men sizni sevaman siz xudoni anaqasisiz siz boshqacha insonsiz ana qiling deyman unga xop xop deyman u sizni menga o'limga o'qib ber deb aytdi dedi voy toba qildim menda qarzdorda o'sha ayol juda katta pul qarzdor hali bermagan xudoga soldim oldida farzandlari bor hali bir simini bergani yo'q olib kelib bermasa u dunyo bu dunyosi menimcha kuyib ketsa kerak. Dilfuza opa aynan mana shunday holat sizni menimcha san'atingiz mana shu o'sha paytda sizga keladigan daromadlarni ko'rolmaslik maqsadidan 100% to'g'ri ha. Men Qozog'istondan san'at ko'rishdi. Nech pulga borishimmi? Xudoga shukr, Xudo rizqimi beryapti. Men san'atni o'qiganman. Halol pul topaman san'atim bilan. Kunniga Qozog'istondan kelmay qoldim. Endi tasavvur qiling, bitta borganimda 6 ta to'yga kiribman. 3 mingdan qizg'inlashyaptimi? Astana 10 ming bo'lib ketdi. Almatda 6 ming bo'lib ketdi. Mana narxi Xudo beryapti-da baxtni. I bu yerda o'zimni anaqa nimalarim, dey qarang. O'shanimni ko'rib turib, mana bunaqa qilib kuniga Dilfuza Ismoilova bo'lib ketdi. Mana hozir ham yoshadi, tezroq ochilsin u, keling deb qozoqlar. Men ikkinchi ona yurtim deb bilaman Qozog'istonni. Men o'sha yerdan noy yedim, pul topdim, uy qurdim. Biznesim ham san'atim. Men hech qachon tuzib-tuzib tupuradigan inson emasman. San'atdan ham zo'r topdim, savdoimdan ham mehnatim bilan. Otam rahmatli aytganlar, "Pox tozalasang ham halolidan yegin" deganlar. O'shaning uchun men o'sha tozalab turgan odamlar bor, o't betga kirsak hoja, tozalayotgan odamlarga pul berib ketaman. Halol mehnat. Hech qachon halol mehnat. Men ularni manman degan mamindan ko'ra ularni afzal ko'raman. O'sha uchun ham sizni mana shunaqa dangal insonligingiz uchun tomoshabinlar o'zing kim eding? Kecha kelgansan-da, bir ikkisini topib olib, mashinada. Ey, yulduzli, senga emas, ertaga qaytishi bor. Men qo'shiqchiman, yoshlar, mana shunaqa bo'lmanglar, yosh san'atkorlar. Mashinada qo'y, u bir tiyin qo'shig'imiz. Haqqa bir tiyin qo'shig'imiz. Inson bo'lish kerak. O'sha san'atingni sevyapti. Ha, qilib ketishingni ana qilishadi. Odam inson bo'lish kerak. Haqiqatan. Ming yulduz ham bir yulduz. Bir oychalik to'lolmas. Toshkentda bor bir Dilfuz, undan hech kim o'tolmas. Voy, Dilfuz opa. Meni onam oydirdilar. Ana. Bu onamni ana she'rlari Tohir Muhammadga yetib, dillarding etib Tohirga yozdirgan. Men onam she'r yozardilar rahmatli. Oy deganlari rost, mana keldingiz. Oy bitta. Yulduz mingta. Shunaqa. Men o'zimni yulduz deb bilmayman-da o'shancha. Men oyman. Ana, zo'r. Oyman. Ta'rifim shu, ya'ni buni ham erish tushishadi. Voy, bu o'zini oy dedim, dedi san'atkor. O'zini yaxshi ko'rish kerak. Albatta sevaman o'zimni. O'zini yaxshi ko'rish kerak. Tiliq suv joyim yo'q. Mendan olishgan qarz quzlar qaytib olmaganman, berishmagan. Men birovdan 1 dollar olmaganman, boshqalardan nima qilmaganman. Mayli deb ana qilib qo'yganman hammasini. Voy, Dilfuz mamna qilib berdi, qaytarish bir og'iz gapirmaganman, qaytib beringlar deb. Ishonasizmi? Yig'lab, yig'lab so'rashganda ham. Qarang, o'sha yomonlik qilgan inson sizga show biznes vakili bo'lgan. Kimligini aytmasangiz ham shou biznes vakili million million talab bo'lgan, to'g'rimi? Ha, demak shou. Men o'zim bilaman. Zakaz bo'lgan. Biz bilmaymiz, lekin men buni sir tuting degan menga aytib bergan. Aha. Aytmayman, va'da qilganman. Xo'p, unisini aytmayman. Sirni ochish kerak emas, yomon bo'lsa ham. Shunchasini aytdingiz ham, katta rahmat. Bizani mana shu ko'rsatuvimizni hurmat qilib. Lekin qaytishini ko'raman, lekin oliy jazo hali kelmadi. Endi keladi. Sekin-sekin ko'ray deganman-da. Chunki hali voy, ularni qilgan yomonligi menimcha-chi bular to'ng'iz qomida ketsa kerak. To'ng'iz qomida ket degani shu bo'lsa kerak. Chunki u bizning musulmonchiligiga to'g'ri ish qilmayapti. Bir to'ng'iz qomida avlodi bilan ketadi. Shaytoni yo'q, to'ng'iz qavmi. O'shanda ketadi. Mana bitta narsa, yaqinda ko'rsatuv qilganimizda ham shu aynan o'zbek xalq maqollari to'g'risida qildik-da, xalq maqollari bejiz chiqmagan, kelmaganda, qarang, kim qilmagan, kim topmagan. Mana kimdir qildimi, albatta u topadi. Uni siz aytganingizda nima deydi, qarg'aganingiz bilan yoki borib urib bir nima qilgan. Qarg'amayman, Xudoga solasiz. Xudo o'zi javobini berdi. Aynan mana shunaqa vaziyatlar bo'lganda, qarang, bir o'limdan qaytdingiz hisob. Shunchalik ko'ra olmaslik, to'g'ri, qaysidir ma'noda iqtisodiy mablag' shunday yongan vaqtingizda, lekin
o'sha payt shu siqilishlardan, mana shunaqa tushkunlikka tushib, san'atni tashlayman, kerak emas demadingizmi hech? Demadim. Xudo qo'shi, Xudo meni shunday ko'rsatdi. Shunda o'sha Juma Gulipa degan ayolga bordim-u, doktorlar rasa qilishdi, nima bu? Shunda bordim, yuzim ham bir g'alati bo'lib qolib, nima qilib o'qitib, ichimda shunda bor narsa-da, eskichalik yo'q. Bor payg'ambarlarimiz ham o'qitishgan. Lekin bu ifloslik, bunaqa odamlarni har bir qadamiga Allohim la'natlar bo'lsin deb aytgan. Har bir o'sha yomon niyatga ketayotgan odamga shunaqa qilib o'qitdan la'nati yog'ilsin Alloh. Chunki Alloh la'nati yog'iladi bunaqa insonlarga. O'zini yonida farzandlari bor, farzandlariga uradi. Oldin 40 yilda qaytsa, hozir 4 kunda qaytadi inshaalloh. O'sha paytlar haqiqatda men eslayman, biz ham yosh qiz bo'lganmiz, endi biz oddiy yosh qiz bo'lganimizda ham dadam faqat aytardilar-da, bir joyga borsang kolalar, endi chiqqan payt kolani anaqa ochilganini ichmadirdilar. Dadam nimaga unaqa deydilar, endi yosh qizlarga nisbatan, endi siz o'ylang, u payt siz shou biznesi vakilasi, bir qaysidir ma'noda o'sha yuqori o'rinlarda turgan san'atkorsiz. Albatta o'sha ichadigan narsangiz, endi bundan keyin o'sha payt, endi hozir unaqa narsalarni bilmayman, hozirgi ayni damda eshitganim yo'q. Hozir Xudoga shukur, yurtimiz tinch, ilohim tinch bo'lsin. O'sha paytlar baribir sizni, chunki o'sha payt juda bir yuqori o'rinlarga chiqdingiz, Dilfuza Ismoilova, keyin mayli endi hozir ko'rsatmayapmanki, chet el Amerikaning 56 ta amerika shtati bo'lsa, o'shani yarmini kezib, yarmidan ko'pini qo'ymadim. Qo'ymayman. Yevropalarda bo'laman. Qozog'istonku mayli, chet ellarda, musulmon davlatlarida, hamma yer Turkiyalarda to'ylarga borib keldim. Qarang, turklar o'z san'ati qanaqa zo'r. Mani chaqirishyapti o'shatlarga ham. Qanaqa mana konsertlar, o'zimizni respublikamizni butun bo'ylab mana bunaqa, lekin nima qilmayman? Baxtli yo'man. Yo'q, qo'rqmayman. Yo'q, qanday? Mana to'g'ri. Shu o'sha bechoralarni, ichi qoralarni qiynab qo'ymay deyman. O'shandan qo'rqaman. O'shandan qo'rqaman. Ichi qoralar tomon bo'lib uxlamay, aptekada yurak dori qolmasin deb qo'rqaman. Lekin Dilfuza opa, men hozir shu yana mazza qilyapman-da, nima deydi? Oddiy jaydaricha qilib aytganda, o'zim savol beryapman-da, javoblarni mazza qilyapman. Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa bir chiroyli savol javob bo'lyapti. To'g'ri gap yaxshi-yu. Zo'r. Aynan hech narsadan qo'rqmasdan bir ilk men shu gapni aytmoqchiman. Men ko'p san'atkorlar bilan bog'langanimda suhbatga rozi bo'lasizmi desam, qanaqa savollar, bizaga nima savol berasiz deyishyapti-da. Endi men tushunaman. Ayrimlar reklama uchun har qanaqa savollarni qo'yib yuborib javoblan. Lekin siz bir og'iz aytmaysiz. Bo'ldi, singlim, mana shu vaqt topib borishga harakat qilaman. O'sha vaqtda mana keldingiz, rahmat. Qo'rqmadingiz beradigan savollarni? Yo'q, nimadan qo'rqaman? So'ramadingizmi? Qo'rqadigan joyim yo'q. Qarang, men yana bir marta sizga bo'lgan mehrim, sizga bo'lgan hurmatim oshdi. Qaysi kanal bir xillari bor-da, shunaqa endi kechirasizlar, aytsam balkim ertaga meni yomon ko'rib qolishar, lekin mana men Alloh sevsin meni ham yomon ko'rsa ham. Alloh rozi bo'lsin. Telefon qilganingizda qaysi kanal jo'nating, mayli endi jo'nating deyishmayli, tabiiy hol. Lekin Dilfuza opamda umuman qo'rqish yo'q ekan. Dangallik, men hayron qoldim. Qaysi kanal ham deyish yo'q. Bo'ldi, singlim, boraman mayli, qarang. Chunki Allohga ishonasiz-da. Albatta. Hech narsadan qo'rqmasdan keyin. Nimadan yomon ishim bo'lmasa, yomon anaqa bo'lsa, nimadan qo'rqishim mumkin savol-javobdan? Men o'zim kimligimni bilsam. Men yo'q, ne qo'rqaman? Qo'rqoq odam o'zi mush ko'tarar deydim-ku. Unaqa savol-javobdan bundan anaqalarni bering, cho'chimang, beravering. Beraveraman. Beravering savol-javob. Ayrim kichkina qisqa savollarim bor, ulardan keyin yana davom ettiramiz. O'sha savollarimni berib o'taman sizga. Bitta savolim bor, aynan ko'pchilik muxlislaringiz uchun qiziq. Dilfuza Ismoilova bugungi kunda qanaqa markali avtomashina haydaydilar? Ishonasizmi? Kecha tavba qildim. Men 900 ga minmatdim, uni sotib oldim. O'zi endi marka olmaysizlar. 100 mingga olgan narsangiz zo'rg'a 50 mingga sotasiz. Chunki anaqalari. Juda ham anaqa ekan. Katta, men o'zim mashina purish bo'lganman. Bilaman. Kojani ham birinchi bo'lib, men qaranglar, shuni aytib o'tay endi. 2-3 kun oldin bir joyda o'tirganimizda bir opaxon keldilar. Endi to'g'risini aytsam, kosmetolog huzuriga bir opaxon keldilar. O'zlariga tinch, sizga o'xshagan dangalchi ertalar. Sizni dedilar, ko'rdim YouTube'da Dilfuza opa bilan suhbat qilar ekansan, men u ayolni yaxshi taniyman. Lekin ha, любой savolingizni bering, qo'rqmaydilar, javob beradilar. Dedim, aytdim, ha, shu uchun ham Dilfuza opani tanladik-da deganimda, keyin aytdilarki, birinchi shu menga qiziq dedim. Shuncha mablag'larni endi iqtisodiy tomonlama ko'z tegmasin, bizaga ham nasib qilsin, havas qiladigan hammaga nasib qilsin. Sizdaga inshaalloh mablag', inshaalloh mashina yetkazib qilamiz, barakamiz beradi. Ortiqcha pul yo'q. Mashina yetkazib qilamiz biznesga. Albatta, lekin o'shani demoqchi bo'lganim, o'sha barakangiz bor-da, hamma havas qiladi. Shuni qanaqa
shu savolni bersam noto'g'ri bo'lmasmikan deganda, beravering, o'sha javob beradilar, lekin men shuni bilaman, birinchi bo'lib O'zbekistonga kojani olib kirgan shu Dilfuzapan bo'ladilar. Haqiqatan eslaymiz, onamizning davrlarida koja desa jinni bo'lardi. Men o'zim jinni edim de, ko'zi. Maktab paytida ham to'rt yil bir hafta niyatga bo'ldi-da, qarang, Xudodan chin yurakdan so'raganman de. Bu men o'zim so'rashim, kojalarni bir hafta 7 kun bo'lsa, men 14 kun koja kiyardim. Ertalab boshqacha, kech shuni anaqasiga boshqacha nimaga? Xudodan so'ra, koja jinni edim. Hindistonda zo'r kojalar tikilardi-yu. O'sha yerda bitta kojachi opamiz bo'lgan, o'shalarga men pul tikkanman de, kojani olib kelib sotganman. Studentlik paytimda. U odamlar u kojalar u paytda rosa qimmat edi. Men arzimagan o'sha nimalarga sotib, koja keyin hammaga koja sovg'a qilardim. Hammaga koja sovg'a qilganman o'shanda ham. Ishonasizmi? Rahmatli To'xtamurod akamga ham laykira deya uzoq plashini sotgan ekansiz. Ana shu To'xtamurod akani bir qarindoshlar, menimcha taniysizmi, shu kishi aytdilar. Anaqa pochchaga ham, pochchamga ham olib kelganlar. Shunaqa siz bilan tushgan suratlarini ko'rsatdilar. Qarang o'zi, Xudoni o'zi to'g'riladi. Sizga kelishimdan oldin sizda. To'xtatgan. Ja yaxshi qiz Zulfiya. Qarang, qarang ko'zimga shunda ko'rsatdi-ya, mana Xudo ko'rsatyapti o'sha odamni. Demak, aytmay turdim. Ha, qarang. Shunaqa sizni maqtadim. Men chiyarim naqa deb o'ylayman. Zulfiya opa mas ko'rayotgan bo'lsalar, shu rostdan tanirmikanlar? Bunda tanidilar. San'atkor sifatida bilardi. Yo'q, men oilani tanirmikanlar desam, qarang, ko'zimga Xudo ko'rsatib qo'ydi o'sha inson. Shunaqa dedilar. Dangalchi, shunaqa pul topirim, Alloh unga bergan dedilar-da. Kim aytdim? Demak, borib bu savollarni beramasam, beravering. Umuman bunda xafa bo'lmaydi o'sha dedilar. Kojani o'sha pul tikkanman. O'sha kojalar kelardi. Men o'zim ham u paytda rasa qizimga o'xshab ozim 44 kilo edim. Ko'rdingiz, ozg'in bo'lganman. Bellarim mana shunda turmushga chiqqanda 44 kilo bo'lganman-da. Rasa ozg'inlikni yomon ko'raman. Yomon ko'rasiz. Rasa yomon ko'raman. Pumpillab yurish yaxshi ko'raman. Lekin hozir ham siz pumpillab emas, odamlar hozir insonlar. Pumpillab deb o'ylaydi. Kadrdan. Men shutim bor xolos. Yo'q, kadrdan. Bag'rim kengligi uchun shutim qotdi. Dilfuzapa kadrda qaraganda mana. To'la ko'rinaman. To'la ko'rinasiz. Lekin men hozir kelyapsiz, vobshe yo'q. Mana ko'chada ham ko'rsatdi. Voy, bolam deydi. Ko'p-ko'pda kishilar ham xotin. Nimcha kichkinasiz. U katta xotin ko'rinasiz deydi-da. U ekran deyman-da. Ekran shunaqa, ekran 5-6 kilo demay, men ham to'lachaman. Men nima 15 kilo semizga ko'rsatadi ekran. Sizni ancha ekranga yaxshi tushmayman. Chunki bitta narsa bor-da, chiroyli odam ekranga xunuchar deydi. Bordi-ku. Bu anaqa kamerachilarning anaqasida bor-ku. Endi mayli, o'zim maqtab qo'y. Ilohim chiroyli bo'lib yuraveringlar. Iymon nurlari taralib tursin hamisha. Iymon nurlari taralib tursin yuzimizdan. Kojalarni olib kirgansiz. Kojalarni olib kirganman. Mashinalarni bozorlarda sotdim. Birinchi BMW haydaganman. Shokoladni Perla Motor. Mana. Birinchi boshlanishi. Lekin aytaman, mashinda. Mana hozir ham pul unaqa ko'p barakasi bor. Baraka bor. Pul masalan bizda zapasda turmaydi. Mashina mana uyda quradi unga. Yo Xudo deyman. Yetmay qolib, voy bolalarim qotgan ishiga yetmay qolsa, Xudo g'oyibidan beradi. Mana deyman, o'shanisiga deymiz. Voy Xudoyim, men ishqim, men bu nimalarga yetsin deyman. Bizda unaqa pochkalab pul turmaydi. Yetkazamiz, ha. Unisini unga uradi, abar unaqa katta hali ilohim shunaqa bo'lsin. O'sha quriyotgan zavodlar 100 talab bo'lib ketsin. Quriyotgan uylar 100 taga chiqib, hammaga sovg'alar qiladigan darajada bo'lsin farzandlar. O'shalar bir umr meni tuqqan onangga rahmat deb duo qilib o'tsin. Oltin olma, duo ol. Duo oltin emasmi? O'sha duodan o'zi kirib kelaveradi barakangiz. O'shaning uchun men kojalarni men olib kirganman. Ular rasa puli yo'q, lekin qatnaydi mana byudjetlarga olib kelib sotar ekan. Hindiston. Men koja ko'rdim ularni. Bir ikkita zakazga olib kelgan ekan, deb pul berish chapaq mana dedim. Qarang, studentlik paytda ham. Qo'rquv ham yo'q bo'lgan. Men qo'rqmayman. Bir xil yozuvlar yo'q, qo'rqmayman. Allohga tavakkal. Masalan, mana Ahmadboy to'g'risida so'rashganda ham hamma bekitdi. Men bekitmayman. Siz aytdingiz. Bekitmayman. Hozir to'g'risida ozgina qisqalib o'taman. O'sha kojalarni olib kirganman, o'zim hammaga sovg'a qilganman. Opa, singil, qarindosh, uru, nima bo'lsa ko'rib berardim. Pribliga qiziqmaganman, ko'ngil olishga. Olardim, berardim. Odamlarni ham shunaqa kiyintirib, anaqalar qilib qo'yib, odam o'zi juda chiroyli erkak bo'lganlar. Ish payti boshqa, chunki ko'ni boyaytlarda mashinada anaqa yuradi, juda chiroyli. Uylari mashinada. Mana odamlar o'zi 41 bir anaqa ko'mir, anaqa skeletda bir katta odam bo'lib ishlaganlar, keyin o'tdan ketib biznes, hamma narsa ishlaganlar. Qonda bor ekan. Ha, men aytaman, otam qo'llarim ham otamlarga o'xshaydi, tomirim ham o'xshaydi deyman-ku. O'shanga mana shunaqa qilib, o'shandan boshlab sekin-sekin aytaman-ku, musulmonchilik asosi. Men haydaganman, bu voy hamma mashina haydaganman. Hozir hozirgi kunda mag'lubiy. I kecha anaqa
kelinimni mashinasi tikuvchiga ani chiroyli ko'yni tiktiribmanda hozir tiktirilgan kiyim yomon ko'rardim. Anaqalar rosa hijoblar tiktirib qo'ydim. Ani chiroyli narsalar, ichidan modniy, ichidan bar modniy kiyaman. U men stilim. Yechib olib mazaq meni stilimga to'g'ri kelmaydi, ya'ni ko'yningmi? U g'alati, o'zimga ep ko'rmayman. Shoq ashul etsam deb uzun ko'yninglar kiyaman. Unaqsa o'ylar deydi, o'l deydi. Gap kiyimda emas. Men xudo xolasa 100 yoshimda ham anaqa uylarda shortlik futbolkalarda xudo xolasa, ko'chada chiroyli kiyimlarda, sportivkalarda mashina qilib yuraman. 100 yoshimda ham. Mamandagi qizlar amini oladi ko'rib, voy deb menga duo olgani keladi. Siz qanaqa bunaqa kelgan? Allohdan so'rayman meni. Shu kunlarga yetkizsin. Qanaqa bu anaqa nimaqa saqlangansiz? Men ularga tushuntiraman o'shanda. Mana savol bor, aynan Dilfuza opa doim yosh ko'rinasiz deyilgan. Mana Dilfuza opa doimo yosh ko'rinadilar. Aynan bunga sabab nima? Nega doim chiroyli va yosh ko'rinib yuradilar? Endi buni demoqchilar kosmetologga murojaat qilasizmi yoki mana shu Qur'on o'qiganingizdan ichingda nur beradi. Qalbingdagi narsang tashqingda chiqadi, bor aytdimu? Qalbingiz qanaqa bo'lsa, tashqingizga beradi. Shu boshqa narsa yo'q. Kosmetik bitta qilgan ishim ko'zim. Men buni yashirmayman. Qichiganimda infeksiya tushirganim uchun o'shaning uchun bu yog'imni bunday qilib qo'yib, bu yog'imni da turmaydi-yu. O'shanda ko'zimni qilganman, boshqa narsa qilmaganman. Bo'ldi. Al kosmetologlar reklamaga borganda hamma meni qildirdi deb o'yladi, borib so'rashligim mumkin. Hech narsa qilmaganman. Lekin shu Dilfuza opa. O'zimni yuzim, o'zimni labim. Dilfuza opa haqiqatan men ko'rib turibman, o'zlari tabiiy. Bitta narsa qiziq. Ko'pchilik savol bergan, shuni bersam xafa bo'lmas ekansiz, endi savollarimni beraveraman. Doimo Dilfuza opa juda ko'p joyini reklama qiladilar. Aynan u reklamalardan daromad keladimi yoki o'tirgan joylarida endi shunaqa savol bor. Tekin o'tirib ketadilarmi yoki yaxshilikda ham reklama qilib ketadilarmi? Men reklamaga chaqirishadi-yu, telefon qilishganda aytib qo'yganman. Yengish ochayotganidan bir sim olmaysan. Nega oladigan joylarim ham bor. Bu mening ishim. Bu mening mehnatim. Xudoyim berayotgan rizqi bu mani. Instagram orqali. Hamma o'zini ishini kasbidan mehnatini oladi. Mening mehnatim shu. To'g'risini aytaman, ko'p olmayman. Yosh qizlar keladi, opa yangi ish boshlayotgandim. Nech pul qilib beradi? Men ana sinab ko'rar deb, shunchaga qilarlar. Lekin buni mana bunaqa deydi. Nima ekan, yangi ish boshlayotgan ekan. Ha, boramiz deb aytgandim mana, boraman. Ana. Bir so'mini olsam, mana dasturxon hurmati, xudo shohid, olmayman. Oladigan joyimda olaman. Mana bunaqa mahsulot, menga bu mahsulotlar kerak emas. Uyim to'la. Yo'q, ana icha olmayman. Ya'ni bir berishadi mana bunaqa mahsulot. Yo'q, yo'q, yo'q deyman. Oma berib yubor deyman. Bu pul yo'q, yo'q. Men anaqadan demoqchiman, mana o'sha ochilgan napitik ichib mana. Yo'q, yo'q, yo'q. Nega mahsulotdan qo'rqmayman? O'sha narsalarni masalan, mana enelmi, shanelmi, bir bola degan narsalar. Men ular uni men ishlatmayman masalan. O'zim ishlatmaganim sabab. Menga organizmimga yoqmaydi unaqa narsalar. Men duvoli suvni ichaman, bo'ldi. O'shani o'zi mingta doridan yaxshi. O'zim o'qib suv qo'yib qo'yaman, o'qib o'tirganligi shunda Alloh shifo deyman deb bo'ldi. Bo'ldi. Keyin dorili tabletkalar oshqozonimga to'g'ri kelmaydi. Egiltirib qo'yadi. Dorilar yo'q, organizm qabul qilmaydi. Yangi ish boshlaganlar bor-u, hayot bir so'mini olmayman. Ko'rdinglarmi tomoshabinlar, Dilfuza opa haqiqatan ham gapirdi. O'shani 1-2 bo'lsin deb duo qilib qo'limdan kelgancha yaxshi mahsulotlar shunda tushuntirib o'tib ketaman, bo'ldi. Bir inson yozgan ekanlar, Dilfuza opa, men sizni ashaddiy muxlisizman. O'zim lekin Xo'jandda turaman. Tojikiston manimcha, Xo'jand. Xo'jandda turaman, lekin to'yga taklif etsam kelasizmi? Lekin men u darajadagi boy insonman. Menga yozdilar buni. Sizga mi yozdilar? Ha, yozdilar. Siz to'y qiling dedim. Ilohim dedim, siz to'y qilib bitta duo qilib qo'ysangiz, aylanib Tojikiston aylanib kelaman dedim. Mayli, duo qilsa Xudo menga boshqa yordam beradi. Bitta to'yga bordim, juda o'tkazdim. Hamma sizni to'yga yetaveradi bunaqa desangiz. Yo'q, endi ola aytmayman-ku, oladigan joy bor, olmaydigan. Bunda men sharoitni bilaman, ko'rganingizda bilaman. Ko'rgan bittasiga shunaqa qildim deb aytilgan pulni ham shunda qaradim, bilyapman, mahalla uylantirib qo'yayotgan ekan. Juda kelin meni yaxshi ko'rar ekan-da, bechoralar mana bunaqa qilib birov shuncha pul bersa, mayli deb shunda qarasam, ana zavet xotin chiqib, mana Dilfuzaxon keldilar, yuvdimi, yo'q, yo'q, bizaga normalniy narxlar shunda qaradim. Men shunda qaraganini bilaman-da, dasturxon mahalla ko'y rasa qizdirdim. Pullarni yig'dim o'rtadan ham deb shunda olib pulini ham olmasdan ana aytishayotgan shunda shunda kelinni oldiga olib borib tashadim. Kelinimga meni nomimdan tilla olib bering, zo'rini dedimda. Shunda duo qilib chiqib ketdim. Xalq shunaqa bunaqalar ko'p bo'lgan, endi bittasini keltirib olaman. Xalqni ko'rsangiz duo qilishini. Shunda telefon bo'ldi, bitta joyga chaqirishdi. Ishonasizmi? Ha, ishoning, ha, ishoning. 5000 dollar olib chiqib ketdim o'sha yerdan. Arzimagan puldan yaxshilik qildim. Mana 5000 dollar o'sha yerdan olib chiqib ketdim. Shundan tashqari mana qarayapti, erkak odam chaqirishdi, jah hurmat qilib, sani mana ko'rdingiz,
Yana muxlis yozganlar, aynan siz o'sha sobshestvaga siz ro'molli chiroyli rasmingizni qo'ygandim. Ro'mol juda ham yarashar ekan. Juda ko'p yoshadi. Ro'molga kirsinlar, bu ayolni juda ham yaxshi ko'ramiz deb yozishibdi. Va aytganingizda qalbimga solganda men kiraman. Men aytaman, bu ro'mol to'g'ri tushuninglar. Yaxshi insonman-ku, gap ro'molda emas. Xudo qulfi dilimni ochgan kuni. Qiyin, men qisqa savollar beraman, qisqa javob berasiz. Qiyin vaziyatdan, qiyin vaziyatdan, tushkunlikdan qanday chiqib ketasiz? Yig'lab chiqasizmi, kulibmi, qanday chiqib ketasiz? Aytingmi qiyin vaziyatdan? Allohim deyman. Bilaman men yaxshi ko'r, anaqa qilsam, yetki toyimanku Alloh. O'zing qo'lla deyman. Qiyin vaziyat bo'lmagan, to'g'risini aytingmi? Qiyin vaziyat bo'lsa, hal bu narsa bo'lsa, Xudodan so'rayman, bo'ldi. Chunki qiyin men sharoit yaratmayman yomon narsalarga. Qiyin vaziyat, men kamchilik bu anaqalarga men anu to'g'risini aytingmi? Yomonligini, nimaligini tushunmayman. Nimaga? Nima qilsharkan? Ularda puli bor, uylari saroy, o'zi pul topdi. Nimaga bunaqa yomonlik? Shuni mag'zin chaqolmayman. Ishonasizmi? Shunaqa insonlar endi ayrimlar hammamiz. To'g'risini aytaman, bilmayman. Shu narsa hamma narsaga yetgan aqlim shunga kelganda anaqa yetmaydi-da. Nima yetishmaydi bunga deyman-da. Ularga nima yetishmaydi deyman. Bugungi kunda san'atkorlarimizda, ayrim san'at vakillarida, ya'ni san'atda pul o'rin o'ynayaptimi yoki talantmi yoki tanish bilishmi qaysi biri? Bugun san'atda. Bugungi san'atga haqiqatni gapiraman. Mundoq qaraganingizda oldin qarasi mehnatlar bilan nima qilardi? Biz rosa katta pulni tikkanmiz. Nima qiyin hozir oddiy bitta odam ham rejissor bo'lib qo'yib, suflyor bo'lib turibdi. Qarang, kuling, yig'lang. Bu men buni san'atni bilmayman. Lekin chiroyli uni jiman san'atkorlarni ham yomonlamayman. Hamma hozir oddiy aktyor ham oddiy odam ham puli bor, biznesmen ham kino olma qilyapti. Bu faqat pul uchun, biznes uchun bo'lib ketdi. Bizda hozir san'at o'ldi desa ham bo'ladi. Bugungi kundagi komedik rollardan, mana o'zingizni rolingizga o'xshagan rollardan ko'nglingiz to'layaptimi? Komedik? Ha yoki yo'q. Voy, hozir to'xtayman, televizor qaramayman deyapman-ku. Hozir ko'p qiziqchilik sohasidan-da. Ha, men o'zimga ep ko'rmayman. Ularni rolini yo'q. Masalan, mana bir xil ana hay, uyatsiz gaplarni gapirib, mana qilishyapti-yu. Men shuncha xalq ichida mana ko'rib nima qilishyapti-yu, u yerda yosh qizlar ham o'tiradi. 4200 ta odam ichida har xil nimalar bo'ladi. Taqqoslab uyat so'zlarni ma'nosini keltirib, una qilsa, va qilishyapti. Bu narsalarga men qarshiman. Uski kruvda qilsa bo'ladi erkaklarni orasida. Atak u yerda yosh qizlar bor, kelinchaklar. Endi bu ustidan kulishdi ayollarni. Ustidan kulishdi. Yaxshi ko'rgan shogirdingiz kim? Yaxshi ko'rgan shogirdim Rustam bilan Bobur. Ularning qalbi go'zal. Bo'ldi, tushundim. Menga uni qiziqtirmaydi qolgan narsa. Javobni o'zi beradi. To'g'ri, musulmonchiligiga to'g'ri kelmaydi. Men ularni ham aytib o'tganman, bitta kasbni tanlab tur deganman. O'zligi ham qiladi. Bechora iblo, lekin ular inson, shunisi uchun. San'atdagi ustozingiz. San'atdagi ustozimiz anaqalikda Shuhrat Abbasov, Bermet Mikishovna. Voy qo'shuvchilikda duolarini telefon orqali olganman anaqa Turkiyada. Amerikada men Zaynab xolalar keladiganda to'rtta qo'shiqlarni aytib chiqishim kerak edi. Kasalliklari sabab kelolmay qolganlar. Qarang, Amerikada bilan Zaynab xolalar bilan chiqmoqchi bo'lganman. Ular anaqa qanaqadir nima bo'lib Rossiyaga ketganlar operatsiyaga deb. Keyin men Zaynab xolalar va Yulduz Usmonova bo'ldi. Qattiqqo'l qaynonamisiz yoki? Yo'q. Qatqolmasiz. Umuman. Xonandalikni tanlaysizmi, hozir bittasini tanladingiz yoki gap yo'q loyihasinimi? Xonandalikni. Gap yo'q loyihasini yana qayta tiklandi. Men o'ynamayman, vaqtim yo'q. Demak, vaqtingiz yo'q. Men to'g'risi esa xafa bo'lmaysizmi? Shuni oldingidek qilib bo'la olaman deb o'ylaysizmi? Yo'q. O'sha uchun. Chunki men hozir nevaralarim bor, voy, ep ko'rmayman dedim-ku. Men boshqacha san'atkorman. Ertaga yiqilib, ququlib men chunki meni qizim anu tandir loylaga yiqilganimda qizim yig'lagan rasa. Kichkina 4 yosh edi, yig'lab, ana qilib yig'laganda o'shanga yomon ta'sir qildi. Hozir nevaralar men komediyadan beri menga turtilib, surtirib, qayoq narsalarni anaqa qilishi, men o'zimga o'sha ep ko'rmayman bu narsalarni. San'atdagi do'stingiz? Do'stlarim ko'p. Tashkiy hamma do'stim. Ha, men do'sti bilan. Chunki men ular bilan rosa muomalam yaxshi.
nimamam yaxshi, men ularni umidi mana jonim. Esa bu bilan gapni bilamiz. Mo'l debam, shunaqa yaxshi ko'raman. Ularni gap so'zlariga jinni bo'lib qolaman. Oyf, Oyxon, Oypopu, Sayyorapam, Qoziyeva gaplashib, rosa yaxshi inson ular. Aslanni mana xoslarni yaxshi ko'raman. Mana siz kecha san'atkorlar ketishdi dedim-ku, mana yosh. Ular mani rosa yaxshi ko'radi. Umida xon, Ziyoda, Sevara Soliyevami? Sevara Soliyeva. Urandilar-ku. Mana Dildora mana uylariga taklif qilyaptilar, Xudo xolasa. Bu yaxshi qizlar-da, qalbi poklar. Shular men menimcha erkaklardan ko'p bo'lishim ko'p. Meni hurmat qiladigani, men ularni hurmat qiladigan. Hammasini yaxshi ko'raman. Hayotda ayol kishi pul topishi shartmi? Hozir zamon shunaqa. Qo'sh ho'kiz degan zamon endi keldi. Oldingi erkaklarimiz ostona xatlatib chiqarishmasdi ishlar. Hozir zamon senga boqmasa, sen zamonga boq. Ayol kishi ham hozir hunar o'rganib, hayotda hamma narsa bo'lib qolishi mumkin. Mana yaqinda bitta yaqin nimamizni ellari shunda gaplashib turgan joyida vafot etib qoldi. Majbur pul topishga. O'shaning uchun topish kerak. Bu eta jizm, eta hayot. Qo'limizdan har bir ish kelib turish kerak. Xarakteringiz o'zingizga yoqadimi? Xarakterimmi? Va aynanib ketdi. Allohim shu xarakterni berganiga. Allohimga hamd sanolar bo'lsin sevgilimga. Yoqtirmagan xislatingiz ham bormi o'zingizni aynan? Yoqtirmagan tomoningiz? Yo'q, men rosa asalman-ku. Qana qilib men yoqtirmaydigan anaqa bo'lishi mumkin? Armoningiz? Armonim yo'q. Agar juda uyat bo'ladi. Allohim ko'rib turibdi, eshitib turibdi. So'ragan narsamni 200% berib turgan bo'lsa, men qanaqa armon deyishim mumkin? Opa singil jigarlarim hammasi to'q, Xudoga shukr. Hammasi zo'r. Hammasi yaxshi insonlar. Chiroyli farzandlar ato qilgan, nevara chevara, Xudoga shukr, mana uyim so'ragan, dasturxonim, qozonim ikki mahal qaynab turibdi. To'g'rimi, birovni dilini ortmagan bo'lsam, qarg'ish eshitmayotgan bo'lsam, zino qilmayotgan bo'lsam, birovga yomonlik qilmay faqat qo'limdan kelgancha ehsonlar qilayotgan bo'lsam, men armonim borsam boru, Xudoyim mendan xafa bo'ladi. Sizni dilingiz og'ritgan insonlarga nima degan bo'ladi? Dilimni og'ritgani to'g'ri, jahlda aytdim, lekin men yomon nimalar boru, u mana shunaqalarga deyman, shundan keyin ham shu gapni gapirgan, nima qilaman, shunaqa boyib ketsin-da. Birovni dilini orta olmasin. Uylar qurib, birov anaqalar qilib, o'sha pulga ko'milib ketsin. Vaqti bo'lmasa anaqa ig'vo qilishga, birovga yomonlik qilishga vaqti bo'lmay, boyib ketib, o'sha puliga ko'milib yotsin. Dilfuza Ismoilovani ham yuragini yig'latadigan birorta nuqtami, dardmi bormi? Bitta bo'lsa ham hammada bari bo'ladi. Bo'ldi. Oldingi roza kunlarida bo'ldi. Uni aytib o'ta olmayman. Uni aytib o'ta olmayman. Shunda ham shunaqa yasuga bosh qo'yganimda shunaqa yig'i keldi. U tashqi odamdan bo'lsa bir boshqacha emas, u ichki odamingizdan bo'lar ekan, u o'shanda ham bildirmadim. Shimi bo'rini yesa ham og'zi qon, yemasa ham og'zi qon deb o'sha aybini, o'shani anaqasini o'zimga olib indamadim. Chunki men san'atkorman. Meni og'zim hamisha qon. Masalan, million tani ichida 900 ta masalan yaxshi ko'rsan, 10 tasi, 100 tasi yomon ko'radiganlar ham bor mana. Hamma ham yaxshi ko'rmaydi. Chunki men bunaqa gapiraman-ku. Mana shu gaplarimga chidolmaydiganlar yomon ko'radi. Dilfuza Ismoilova, muzqaymoq qo'ysak, tort qo'ysak, shokolad qo'ysak, bittasini yeyishingiz kerak. Qaysi birini tanlagan bo'lardilar? Menchi shokolad, muzqaymoq. Men omixtamasman. Bitta narsani yeyman, aralashtirmayman hech qachon. Qaysi birini tanlardingiz? Menmi? Muzqaymoq, shokolad, tort, uchalasi. Men shokolad derdim. Shokoladni. Endi aynan qaysi atirni sepasiz? Voy, mani atirlarim rosa yaxshi. Ko'rsin aytingmi, otini bilmayman, toza sepaman-da. Narxini ayting qancha? Muxlislarga qiziqdi. Narxi 300-450 dollar. Chunki hozir hididan bilib turibman, o'sha uchun shu savolni berdim. Bu savol yo'q edi aslida. Dilfuza opa, yana bir ikkita sizga beriladigan savollarim aynan sizni muxlislaringiz tomonidan kelgan. Shu savollarni beraman va chiroyli suhbatimizga yakun yasaymiz. Ayting, ayting. Toshkent TV kanali deb yozilgan ekan. Meni savolim shunday: nega har doim to'ylarda Dilfuza opa sizni xonanda sifatida chaqirishsa, siz doimo ikkita yoki bitta opa singlingiz bilan borasiz, begonalarni olib bormaysiz? Shuni ayting iltimos, mana bor. Sababi? Hammanglar bilasizlar. Tuzimni yeb tuzlig'imga tupurib ketgan. Juda ham men orqamdan zo'r bo'lib ketdi.
u bola shunaqaki mana shu haydavar man uni mayli erkak kishini boshini egmay xudo bunga bor hali xudo hali unga juda ko'p jazosini beradigan ko'p ishlari bor on turibdi bu gap qayerdan topdi man qurg'onni ushlayman borib dedi ikki tomonga o'ynab ketaveradi voy qurg'on bilan g'azillashyapti o'ynashmayli qurg'on turibdi dedi tushunyapsizmi shu ham erkakmi o'sha uchun doimo man eshiting ha bu savol man yaqinlarim nimaga ular o'g'ri aldaydi mana shu topgani halolmi mana aldab mana bu yerda o'zbeknovod tekinga yetdi bu tekinga yetdi bu shundoq borsam qo'limga pullarni qistirib qo'yishyaptida o'zligida indamadim xudo anaqasini mayli boshqa narsalarni aytmayman hali u hali jazosini oladi o'zicha mani orqamdan o'zicha kiyinadigan bo'lib mani tanishlarimga borib mana bunaqalarni qilib bitta matisi yo'q edi mana shunaqalar o'sha shuna aytmadimi bir millioniyani ham olib hozir hammaga qayerdan pul kelsa o'sha yoqqa uradi pul uchun imonini sotadi shu ham erkak undan ko'ra mardikorlik qil halol top o'shaning uchun o'shani aytayotganim man nima shopirman ayol kishi administratorman ayol kishi iPad hech kim man aytaman hammasi живой etyapman deb dabanglatib qo'yishadi hech kim живой etmaydi iPadchiman ayol kishi to'g'rimi и anaqa bitta zokir bor sinfdoshi mani qora bola uni hamma taniydi уже предыйный ko'p gap eshitadi mandan o'shani ham yaxshi bo'lsin deb qilaman deb u hamisha biza bilan birga yana bitta qashqadaryolik muxlisi shunaqa yozibdilar opaga sog'lik salomatlik tilaymiz biz sizni yaxshi ko'ramiz feruzbek deganlar yozibdi menga bu ayolni yaqinlarini birinchi o'rinda qo'yishi hurmat qilishi ularni qadrlashi judayam yoqadi aynan shu sababli ham mening hurmatim va mehrim bu opaga nisbatan cheksiz shuning uchun ham bu inson doimo mol dunyoni birinchi o'rinda qo'ymaydi faqatgina o'zini nimaga erishgan bo'lsa mehnati va mahorati bilan erishgan deb yozibdilar muxlislaringiz sizga qarang chiroyli tilaklar bildirishdi bir kunda mana 100 minglab odam kiradi hech qachon yomon so'z eshitmaganman bitta o'sha ikkita uchta profil qilib olganlar boru o'shalarni bilaman o'sha man qiziqib chiqartiribman ko'rdim chiqarib berisharkan murojaat qilib yozib zakonniy qilsa chiqarib berdi o'zi odamlar bo'lib chiqyaptida o'shalar ko'rdinglarmi negativchilar chiqartirish endi bularga xudoni boqqani bor xudo mana ota onasi tengi opasi tengi shunaqa qilyapti bir kun kelib sani ham onangni shunaqa qiladiganlar bor baland poshnali tufli doimo kiyib yurasiz bu sog'likka zarar emasmi opajon deb yozishibdi endi 54 yoshimda ham shpilkada mana qalin yuribman allohga shukur 100 yoshimda ham shunaqa shpilkalarda yurish nasib qilsin bu sinovli dunyo opajon aynan bunga amal qilishimiz kerak siz shunday aytingchi olloh uchun nima qildim deb ayta olasiz biror marta ayting boshqatdan bu sinovli dunyo olloh uchun siz nima qildingiz va ollohni eslaganingizda ko'zingizga yosh kelganmi titrayman murash hamma yog'im tikandek bo'lib ketadi so'rab olloh uchun nima qildingiz degan bu savol ajoyib savol ekan olloh uchun yurmizayu butun yurish turishim olloh uchun bo'lyapti ollohga hamdu sanolar qilib yuribmanku qo'limdan tasbiq tushmaydi bir birlar ko'rib erishib tuyulmasin desa bir xillarni boru g'ari qarisa otim bo'larkan nima qilar ekan deb shu gapni ham gapirmasin deb yo'q bir xillar boru artistlar shunaqa deyishadiyu tasbiq ham uyalaman bir xil odamlarni oldida gadoni dushmani gadoyi har xil kasbda har xil odamlar bor bir xil paytda shuni ham odamlar shuni ham noto'g'ri tushunmasin deb bekitib o'qiyman assalomu alaykum sizni g'iybat qiladigan insonlarni ko'rganingizda yuzlariga nima deb javob qaytarardingiz a ularni ko'rganimdami mana sizni g'iybat qilgan orqangizdan ko'rishib qoldingiz assalomu alaykum deb jonim deydi ha jonim qalaysan deyman yomon gapirmaysiz qalbingga ollohni nuri yog'ilib yaxshi bo'lgin deyman lekin chaqirib olaman qalbing go'zal bo'lsin ne undan qalbing go'zal bo'lsa san ham shunaqa bo'lasan deyman shu bo'ldi dilfuza ismoilovaga savolim san'at yo'lini lekin aytaman aytasiz man aytaman mana shu eshitganlarim boru shappa aytganman yig'lab tan olishmagan tan olishmaydimi uch yomonlik qilgandan keyin aytyapmanu qurg'onni ushlab aytib beryapman bittasini yana o'zini hammaga qori qilib ko'rsatadi dilfuza ismoilovaga savolim shunday san'at yo'lini tanlaganingizdan hech afsuslanganmisiz chunki aytishadiku san'atning noni qattiq deb javob uchun oldindan rahmat biz sizni judayam yaxshi ko'ramiz va instagram orqali doim kuzatib boramiz hech qachon va chunki noni qattiq deyishadiku endi bilmadim manga yumshoqda yaxshi ko'rasizda chunki sevaman man hamma anaqa o'zimni qilayotgan ishimni sevaman joni qattiq emas to'g'risini aytaymi hammasi mazza qilib yashaydi san'atkorlar tan olish kerak qanaqa qiyin mehnatlar bor o'sha mehnatni bir soatini ham qilolmaydi o'sha san'atkorlar qanaqa qiyin mehnatlar bilan topyotgan biza o'ynab kulib topyapmiz tan olish kerak voy san'atni noni qiyin uni temirdan tish kerak bo'lmagan gap
Dilfuza opa, negativ savollarni ham o'qisam maylimi? Xafa bo'lmaysizmi? Bemalol. Turib turganim. Bemalol. Dilfuza opa, shu kamroq reklama qiling do'konlarni. Ba'zida egasini ham tanimasangiz kerak shu do'konlarni deb yozishibdi. Boya siz gapirdingiz, lekin mana shu odamlardan xafaman. O'sha odamlar menga iltimos qilishib, bechora birim ikki bo'lsin, meni ham do'konim yurishsin deydi. Qarang, shuni ham sizni anaqangizga urg'ingizga to'g'ri kelmaydi. Uyat sizlarga. Shu yozayotgan odamlarga uyat. Anti bitib to'xtang, bitib yotgan joyi Matlubaxon Mo'minova. Bitib yotgan joyi yana reklama qilib bersam-ku, men ulardan olaman, jaraq-jaraq. Lekin men bu endi ish boshlayotgan kichkina do'kondan boshlayotganini uyalmaysizmi? Urg'ingizga to'g'ri kelmaydi. Uyat shu gapni gapirish. O'sha birim ikki bo'lsin deb bechora ko'zimga qarab turadi, qanaqa reklama qilib berar ekan. Mana bu taylab turadi. Pulini olib qo'y, yaxshiligi ishlar deyman-da. Bir nima sovg'a bersin, maylin ko'ng'i uchun olaman. Yana bittalari Nodir qolganlardan olaman, baqvatlaridan. Nodir Adambayev deganlar yozibdilar, hamma joyda intervyu beryaptilar. Yana bir xil savol, bir xil gapmi sizlarni kanalingizlar ham yana shu kishidan olasizlarmi debdilar. Lekin men o'zim javob bermoqchiman. Nodir akamisiz, Nodir ukamisiz. Bugun juda ham chiroyli savollar berdi. Aytilmagan gaplarni aynan siz hamma intervyularini ko'rib chiqishingiz mumkin. Boshqacha gaplar aytildi. Noto'g'rimi deb bizga bugun? Yo'q, hammasi to'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Qanaqadir qisqa qilib aytganman. Masalan, anu bitta bola bor-ku, bizdan Feruz aka. Feruz akami? Feruzni o'shalar bitta mana qiz olib bordi. O'shanda ham chiroyli javob berdim. Sizchali anaqa savol javob kular no'noqroq ekanlar. Mana siz chiroyli olib borasiz. Siz bilan zerikayotganim yo'q. Hamma sanab ko'rman, maqtayapti. Bu men uchun faxrda. Siz insonlardan kasbingizni egasi ekansiz haqiqiy. Martabangiz ulug' bo'lsin bundan-da. Xursand bo'ldim. Omadingizni bersin, ishlaringizni rivojini bersin. Hech qachon kam bo'lmang. Shunaqa maqtab ketdilar. Bugun ham siz ham maqtayapsiz, xursand bo'ldim. O'zingiz yuzingizdan nurtalab turibdi. Zulishkaxon. Uzmanglar. Iltimos, anaqa direktorimizga iltimos qilamiz, bularni uzmanglar. Uzmanglar, uzmanglar. Yo, haqiqatan o'zi odamni o'zi qanaqalik bilinib turadi-ku. Mana bular ham siz ham direktorimiz. Direktor mana uzmang bularni. Xalq maza qilsin, xalq bilsin. Menimcha 5-10 soat bo'lsa ham ko'rishadi baribir. Chunki men konsert Druzmana Rusni berganimda 3 soat berdim. Bitta odam turgan bo'lsa, mana xudo poshsho. Sizga mana shu ikkita negativ savoldan boshqa savol yo'q. Opa juda ham chiroylilar. Yosh bo'lib yurishlarini sabab boya aytdilar, qalblari toza, shu uchun yosh bo'lib. Qalbim yosh, meni bolalarim o'zi erkak edi, aziz muxlislar. Erkatoy bo'lganman, to'g'risini aytaman, 8 ta farzand ichida ham erkalanib, erkatoy bo'lganman, hammani erkasi bo'lganman. Kerak bo'lsa Yulzepaman ham erkalardilar. Men shunday aytib o'taman, men baribir mana bo'ldi-yu, haqiqatdan yaxshi ko'raman ularni. Qarang, endi odam yaxshi ko'rsa-chi? Haqiqatdan yaxshi, men yomon ko'ra olmayman. Anaqa yomonlik qolmasa ekan qalbimda. Menga yomonlik qilmaganlar. Yo'q, bilaman. Bizlarni o'sha ig'vo, o'sha ba'zi ko'rolmaydiganlar, chunki biz qiyomatli opa singil tutinganmiz. Biz ularni men hamisha yaxshi ko'rib qolaman. Ularni o'zichi ular meni yaxshi ko'rishlarini yaxshi ko'radilar deb o'ylayman. Meni juda sevaman, ularni sevaman. Chunki biz bir-birimizni ko'rganimizda shunaqa ular ham xursand bo'lib ketadilar mana. Xudo xolasa. Lekin orientirdamiz hozir. Yo'q, Yulzepam. Bir umr xizmatlaridanman. Mana shularni ko'rsatib aytadi. Bir umr men ularni opa deb bilaman, ustoz emas, opa deb bilaman. Lekin bir o'rinda ham do'a olib qarasiz, mana Yulzepam ham do'a olib qarasizganingizda Qur'on ilmida ustozlarimdan bo'laman. Ana qarang, bir-biringizga, lekin bir tomondan to'g'ri tushunyapsiz-da, chunki opalar singillarni urushib turadi, bir nimadir bo'lib turadi. Balkim menga ko'p ko'p tarbiya berganlar. Men rasa anaqa nima edim-da, ov. Hamma ham nima qurmaydi, men erkalab qo'yimda qilib qo'yalay. Bitta shunaqa erkalab qo'yganlarni ham odamlar shunaqa yozishdi. Yo, men zo'r tushunaman. Hozir ham yaxshi ko'radilar. Hozir ham. Eng nomer adin yaxshi ko'rishlarida menman, uni bilaman. Men ham ularni yaxshi ko'raman. Hamma mana yana bittalari zo'r savol beribdilar-da. Hamma estradamiz vakillari faqat bir savol bo'lishi mumkin. Estradamiz vakillariga qachon bizdan ham, ya'ni O'zbekistondan ham haqiqiy yulduzlar chiqadi yoki o'zimizning qo'lbola xalq artisti unvonlari ularga sotishni davom ettiraveramizmi? Bunga Dilfuza opamning fikri qanday? Mani fikrim qanaqa, tanish bilishchilik bo'lgan 1000%. Ikkita qo'shuv bilan xizmatni xalqqa olganlar ham bo'ldi. Hammani san'ati har xil. Mani san'atim shaydosi million. Masalan, Umidani san'atini hammani o'zini yo'nalishi bor. Menga ham oliy darajada qo'shiqlarim ham, san'atim ham. Meni nimaga qizg'anishadi muxlislarim? Gap yo'ni qotirib aktrisa bo'lgan uchun xonandalikka o'tganimga qizg'anishadi meni. Shunaqa, men qizg'anganman. Hamma qizg'angan. Shunda ketgansiz san'atkor.
endi siz gap yo'qsiz, men siqilganman. Chunki o'zim ko'pchilik haligacha ko'rsam ham yig'lardim-da. O'sha mehr qo'yganman, nega ketdilar? Nimaga chiqmadilar? Siqilganman. Ko'ryapsizmi, bu qizg'anish? Qizg'anish. Rashchi men anaqasan. Mana o'rganishdi, qo'shuvchilikda ham to'rsin aytayman, qarang, maqtanmayman. 100 ga yaqin qo'shuvlarim bor, hali eshitmagansizlar. Qarang, yangi qo'shuvlar bilan kirib boraman-da, yo'q deydi. Kimalar etas, do'sti etas, ana chini-chini etganimni, mashinani etasiz deb menga anaqa qilishadi. Keman klient sekda prav. O'shaning uchun men xo'p deyman, do'st qo'shig'ini 3 marta aytib berasiz deydi. Yana barakani qarang-da, opa mana yana deydi, 400 hisob qo'yishadi, do'st qo'shig'ini yana ayting deb, baqvat ukalam shunday hisob qo'y. Mana baraka xudo beryotgan. Qarilar. Hurmatli muxlislar, juda ham ko'p savol yo'llagansizlar. Harakat qildim berishga. Yana bittasini beraman. Qolganini endi yana keyingi dasturlarda yana chaqiramiz. Inshaalloh, inshaalloh. Avvalo opani yo'llarini bersin. Savolim sizga o'xshagim keladi. Dov yurakli ayol bo'lishim uchun menga maslahat bering. Nima desam, ya'ni sizdan maslahat olish uchun bog'lansam, siz o'z yordamingizni ayamaysizmi? Faqat maslahat kerak. Dov yurak bo'lish uchun ayollarga, mana ayollarimiz ojizada opajon yoki o'sha yonida yori yo'q ayollarimiz bor. Suyangan tog'i yo'q ayollarga nima degan bo'lardingiz? Mana shu chiroyli bir maslahatingiz. Bilasizmi? Yana bir narsani aytib o'taman-da, hozir maslahatimni ham aytaman. Qo'limdan kelgancha nima qilmoqdi? Men o'zi insonni anaqa yaxshi odamni ko'rib biladigan bordi. Har kuni duoyimda Bunyod degan ukam, qalbi pok, hammaga yaxshi qiladigan Bunyodjon degan ukam Gulistonlik shunaqa yaxshi inson, hozir davlat ishlarida ham deputatlar. Shu insonga o'xshashini kuyovimni ham, ikkita o'g'limni ham, kelajakdagi o'g'il nevaralarim ham shu insonga o'xshab, o'xshashini niyat qilib, nimaga deyin? Zakoti, ihsoni bilan insonlarga qilayotgan yaxshiliklarini ko'rib, dunyoda ko'rmam. Men ham bir paytlar shunaqa bo'lgan, hamma shunaqa qilganman-da, sal hozir nima qilib qolgan bo'lsam ham, yaxshilik qilishini bolalarim shunga o'xshasin deb niyat qildim. Shu Allohim ro'za-yi Ramazon kunlarida shu inson bundan-da yaxshi bo'lib kelishini Bunyodjonni, onalarini, farishtaliklarini, otalari yaxshi insonliklarini, sinilari, bitta dona sinilari, ayollari, Charozxon, mana Yulduzxon, shularga men nima deyman? Omad, baxt tilayman. Nimaga deyin? Zakotligi uchun. Insonga yaxshi. Onalarni bu shunaqangi millionerish xotinlar shunaqa kamtar. Qiling bolam, qiling bolam. Bir xillar qizg'anadi-yu bolasini pulini. Shunaqa qoyil qolman. Ikkita bolamni kim shularga nevara, o'g'il nevara shularga o'xshasin deb duo qilaman. Bunyodjon, Alloh omadingizni bersin, ishlaringizni rivojini bersin. Dilfuza opa, bitta savolim bordi. Aynan sizni biznes sohasida ham juda ham ko'p ayollarimiz hozir yangi biznes ishini boshlagan ayollarimiz ham tomosha qilib turibdi. Yoki deylik, aka-ukalarimiz ham. Aynan mana shu biznes sohasida bir intervyuingizda eshitgandim, Ahmad Boy to'g'risida ham gapirib o'tgansiz-da. Shu haqda to'liqroq ma'lumot bersangiz, siz u kishi bilan birga sheriklik qilganmisiz? Nima bo'lgan? Qisqagina shu haqda. Qisqagina qilib aytaman. Sheriklik qanaqa aytaman? Ahmad Boy meni har bir to'yga aytib turardi. Shunaqa hurmat qilaman shu insonni. Qanaqadir kimlandir dutkasiga o'ynab qolib, bu inson sodda inson bo'lgan, dehqon inson bo'lgan. To'g'risida maktabni ham yaxshi bitirmayman, shunaqalar qilib, o'zi shunaqa zo'r inson bo'lganki, qarang-da, kartoshka. Men bilan to'yiga borardim. Oddiy sodda inson bo'lib turib, bilmayman, bu yerda qanaqa sir-sanoat bor, men bunga aqlim yetmaydi. Kartoshka, men to'y qilishdi bordim. To'yga bordim, nima qilib ashulalarni aytdim-da, men ham to'y qilyotgandim-da, uylarga bordik. Uylarga borganda shunda kirsam, do'xotga turib, shunda changini surdim, shu mashinangizni, bundan zo'r mashina oling-da, shu mashinangizni men sotib olaman deb sotib oldim o'sha do'xotkalarini. Jikillab turibdi, qora zuluvga o'xshatdi. Men yaxshi ko'raman mashinalarni. Uni sotib, uni haydadik. Endi hozir o'g'illarim onadida o'shani qo'yishga uyaldim. Mashina tanlab kelgan, Allohga shukr. Bitta zo'r yangi chiqqan do'xotkani ko'rib keldim. O'shani olib berishmoqchi, xudo xolasa, shu darajaga yetkizganga shukr bo'lsin bolalarimni. Yo'q, hozir yaqin kunlarda emas, mana ishni boshlashyapti-da. Tanlang onajon, duo qilib turing, shularni olib beringlar. Qarang, ular ham duo so'rayapti-da. Ha, o'shani, ha, hozircha u darajada bo'lmasa ham shuni tanlab qo'ydim. Rosa chiroyli ekan. Keyin vaqt soati kelib, mana ishlarni boshlashib olsa, hozir anaqalari ochilyapti, o'sha zavodlari, o'g'lim uylari ko'payapti, anaqa qilib, boshqa bizneslari bor, uni aytib o'tish kerak emas, ko'z tegmasin. Yana boshqa anaqa halol. Halol. Ha, bitta narsada qotib qolmalaring dedim-da. Shunaqa yaxshi inson bo'lgan Ahmad Boy. To'yga keldi. Mani to'yimda opa zo'r o'tkazib berdi deb to'yini berdilar-da. Nima ish qilasiz? O'zi desam kartoshka ekanman. Necha yuz gektar dedilar.
ey qarang dedim. Men ham biznes qilgim kelyapti. Faqat hozircha anaqa bilan bog'lanib qoldim to'y bilan deb. Opa kartoshka ekan, sherik bo'lsangiz, men nima ish qilaman dedim shunaqa. Bu anaqa bergan prosent, voy qana siz pul tikyapsiz dedi kartoshkaga. Shunaqa bo'ldi dedim, tikdim. Mayli, summasini aytmayman. Ne, daje yozdirib olgan, sen uzulfiga yozib ol dedi. Alloh ko'rib turibdi bu insonni qanaqaligini dedim. Shu gapimni o'zi yetadi. U aldab ketadigan bola emas. Sizni aldamadilar. Hech qachon aldamagan, birovni aldamagan u odam. Qarang, qanaqa qilib kimlardir kelib, mana shunaqalar qilib, ana bitta odam shunday qaraganda, bitta odam oldida yurdi, shu bolani boshqacha yo'lga chorladi. Chunki biz ishondik, qarang, davlat mana dedi, sertifikatlar anaqalar bergan, militsiyalarni qo'yib qo'yishga, bu odam ishonadi, biz sodda insonmiz. Ahmad ham ishongan shu narsaga. Ahmad ham ishongan. Davlat banklari oldingizda kelib tursa, qanaqa ishonmaysiz? Mana bunaqa anaqalar bo'lib, ana forma, militsiya formalarida odamlar turdi. Hamma olib kelib beradi deb bechoralar topgan tutganini. To'g'ri. Mashinalar ham berganman, pul ham berganman. Halol, xudo xolisa Ahmad aytgan, opa degan. Nima bo'lganda ham o'lmasam, mana shu sizni pulingiz barakasi bo'lganda, pulingizni beraman degan. Men bu insonga ishonaman. Bu mart inson Ahmad boy. Demak, o'sha pullarni olmadingiz siz. Olmaganman. Lekin qarang, shu insonning orqasidan yomonlamaysiz ham. Nega yomonlayman? Siz ishonasiz kelishga. Men ishonaman. Kimlar qanaqa ishlar qilyapti-ku, qanaqa kriminallar qilishadi. Qalbingiz toza. Voy to'g'ri. Yo'q, bu bechora birovga bir simni yemagan. O'zi besa bitta kusok baliq yesa yedi, yemaydi. Bir kun o'tib kelsa 100 dollar qo'shib berar ekan o'sha odamlarga. Men odamlardan eshitganman. Mana shunaqa insonlar borib, o'sha Damas mashinasini deylik, Nexia qilganlarni bilaman. Ko'proq kambag'allarga qarang, qanaqa berib, ha? Bo'lgan shu mana shu yerga haydayotgan, Matiz haydadi, Spark haydadi. Mana bunaqalar qilib, men xursandman. Biz ham noldan chiqib, mana bunaqalar qilib, o'zi aytgan mana o'shalar mashinali bo'ldi, mana bunaqalilar bo'ldi. Asfaltlarni ko'rsangiz mahallani, o'sha asfaltlar stolet qilinmagan asfaltlar, mana o'sha joylarni boyitayotdi, chiroyli qilib, asfaltlarni qildirib. Men endi bu narsani uncha tushunmayman. O'shanda anaqa mana medallar berdi. Opa, qarang, qanaqa medal dedi. Bu soch pechatdan olib kelib bergan znachok-ku deganman. Hamma narsaga ishonavermang deganman. To'g'ri. Ishonishim kim prezident medal beribdilar. Qarang, rahmatli. Voy, bu medalmi? U medallar boshqacha tantanali ravishda. Siz birovni dushmaniga o'ylang. Mana shunaqa qil, mana shunaqa qilib o'rgatgan-da. Oldida yurgani videoda ham ko'rsatdi-yu. O'sha odam shunaqa qilib, uni mana shunaqa qilib qo'ydi. Xalqi pulini bunaqa yig'ish kerak emas-da, haqiqatlikda. Birov mehnat qilib topilgan pullarda birim ikki bo'lsin. Davlat ochib qo'yibdi, mana bunaqa qilib qo'yibdi, anaqalar militsiyalar qo'yib qo'yishgan. Bu odam shu, men ham ishonaman. Dilfuza opa, endi siz mana san'atkor, aktrisa, zo'r inson, Ahmad zo'r inson. Har tomonlamasiz, tomoshabinlar kutib turishibdi. Shu suhbatimiz yakunida biror bir yodingizda qolgan rolingizdan ozroq ijro etasizmi yoki biror bir qo'shig'ingizdan ijro etib berasizmi? Ikkalasini aytmayman. Suhbat yaxshi. Eshitinglar, buni ham ikkalasini ham aytmayman. Sabab eshitib olishadi, hammasini eshitishadi. Menga azob berib turish kerak bu narsa uchun. Men hamma joyda, menga qarang, hozir hamma qo'shig'imni so'ring. 20 yildan aytib turgan, to'rt qatori esimda bo'lmaydi. Shunaqa san sahnaga chiqishim bilan hamma narsa miyamga keladi. Ha, ilhomim shunday qilaman. Hamma meni imijlarimni gapirib borishdi. Qaysi biri o'ynamaydi? Sakrashadi-yu. Men endi o'ynayapti-ku. Men o'ynamas edim. Men har bitta narsaga, har bir tiq qilgan udarlarga hamma yog'im o'ynardi. O'shani ko'ra olmadinglar. O'zingizlarga bir ham yarashmaydi. Meni ko'rishmadi. Men shunaqalar qilib qo'yardim. O'sha narsalarimni ishlatib yurishibdi-yu o'zlarga shu narsalarni. Aynan sizda bilasizmi nima uchun shunaqa? Siz unaqa o'ynamasangiz ham yurishingiz shunaqa-kunda gerdayganingizga shunaqa ko'ringanda odamlarga endi. Meni talam o'ynaydi. Alloh bergan talant. Bu anaqa emas, bu живой. Hamma dik degan dik qilib ketadi. Живой narsa o'ynayapti. Nima qildi? Qo'qon qozi emasman-ku, haykal emasman-ku men. O'rtoqlar shu uchun kechirasiz. Aynan aytsa, hay deb ketaman. Aytsa, hay. Berlar sahnaga tushishim bilan yana o'sha nimada bo'ladi? Bu sahna. Nima halol ishim kerak. Menga hamma aytadi, o'ynab eting deydi haligacha. Uf, deyman hozir. Hozir lekin o'ynamaysiz. O'ynang. Kam, bir kelib qolsa keladi. Odamlarni nima? Mana shu san'atkorlarni o'zi mana shunaqa qilib qo'ydi, lekin o'shalar vau, vau degan bilan ularga yarashmaydi. Ha, ha degan, vau, degan. Men shunda hozir bitta udarda ham shunda qilib dik qilib qo'ysam, vau deyishadi. Bu ichki dunyodan kelish kerak. Buni Xudo bergan. Ichki o'sha qobiliyat, o'sha narsa o'z-o'zimdan beruxsat hech qatim qimillab ketmaydi. O'sha narsaga sevganimcha, o'sha tanam, hamma yog'im o'ynaydi.
Bu ayıp masku. Bu ayıp masku. Bugün çok hakikaten mazza kıldım. Bugün o zaman havayan boşkaça buldu. Bana bana. Berekeli bize yongram yok bir adam. Her işlere çıktı. Zor mazza kıldım. Savallarımın bir ortası ben işte yazılgenler birilmedi. Uzumdan geldi. Çünkü size, sizden yapılışken de benim ilham parilerim kip git olurdu. İnşallah, inşallah. Bugün maile siz küyle bir masakiyiz. Hamasını ben internet orkali iştahımız. Aynen sizge keledigen ilham. Hakikaten bana. Şairlerim her daim şiir yazamaydı. İlham Paris kigende, değil mi? Siz İlham is kigende, kuyuluyuz. Defuzepe muhlislerinizge, çırali tilekleriniz. Ben muhlislerimge ve bütün yeryüzüge tilekim. İlahi amin. Ümit bilen kurtardık bilekimizi. Bugünkü günü karayın, kadir keçeleri günü demize. Allah'ın hoşu. Sizden kursanma, sizden Allah'a kanak nazar düşken insan eken siz. Kadir keçelerde benden bana çırali meşe sohbetlerimiz bu attı. Ümit bilen kurtardım bilekimizi. Allah versin tilekimizi. İlahım su balası, ot balası, kuru tuhmat, beyvaht olum, küm balasından, tüm balasından, herkül yaman insanlardan, herkül ıh, suq, nazar, nefes, sihir, herkül yaman narsalardan Allah'ı uzak sırasın. Kim kanakı niyette bulsa, ilahım ne diyeyim ben? Zamanımız tinç bütün. Koşneyin tinç, sen tinç degen gel bar. Bütün yeryüzü, Allah'ım yaratken, bütün yeryüzü, Allah'ım yaratken, daha bir tanesi ki çünmüyümeni yani ben duada kiyetemem. Allah'ım yaratken bütün kaç millet anakası bulsun bendesi. Çünkü Ursiyem, Çülçütliyem, Uzbeyniyem, Müslümaniyem Allah yaratken. Bunun zamiri de, bunun sır sanatı da kanaka sırlı var. Onu Allah yaratken. Bizden hakkımız yok bir onu. Bu unaka iken bu unaka değişki. Doğru mu? Huda bir Resul barhak. Huda bir Resul barhak. O şan için bütün hamma insanlığı. Sağlık salametlik, yer yüzüge tinçliği. Ben bu hazır ne tinç bu ortaya yurtlığa tinçliği diliyim ben. Tabii afetlerden Allah'ı uz asırasın. Bize yurt, bize kurduz, şartuz gitti, partuz kaldı. Bize hani kurma geldi, farzantlarımızı umur uzak olsun. Şunların umurunu, nevaralarının umurunu kurup, yakşı niyetle kurup yürüyüş. Farzantı yok, farzant, anakalıge, kirlilige, Allah farzant ata aksın. Maşine olaman dediğilerle Allah maşine versin. Musafirçiliği de birim iki bulsun deyip yürgen yurttaşlarımızı turt müçeli, sağ salamet böyle maşinesini alsın, uyunu kursun, toy kılili, toylege, tekinge varı, ben hizmette böyle ilahım. Dua şahadet bana, ilahım umur sağ olup, tane canı sağ olup, kanaliyle bayıp gitsin. Bunlar kanalle bana, barın ki 100 tane içi de 3 tane adamge şu nesele uruk bulsa bizdeki savab. Bizdeki şu savabı teysin, yakşı geplerimiz. Başı, ben korup durgen muhlislerim, yakşı yaman gepirgen bulsam, şimdi yaman gep bulma diyor, kimlendir dilini artık koygen bulsam, huzurumu sorayım ben. İlahım, fakat yakşılığı için yapırdım bu geplerini, misal keltirdim. Bize de hem yakşı adamla kop ki, o şey için yurtumuz güller yaşına yurt tinçliği bulsun, hanedan tinçliği. Sen kaçan hatırlayacağım sense, hanedanım hatırlayacağım bulsa, tinçliği hatırlayacağım bulsa, hatırlayacağım ben deydi. Şu hatırlayacağım yetmiydi. Vay be devlet bulilu, sağ salamet bulilu, yaşarıp çıralı, baktilerini versin. Benim bollarım baktili bulsun, tahtili bulsun. Kelinim koş kendimden koşa kalsın kelinim. Kızım düşken cahide koşa kalsın. Uzun mükünem yetip otu değil. Koşa kalsın. Maşı uzatken oğul kızlarımız üyleme gelle yakşı öyleden insaf itikadlı kızla alırsın. Yakşı kelinle kesin. Ota onaleki insaf verip yaşlarına nima deyime kadırlasın. Umurları uzağa bulsun ota onalarına. Utkenlerin cahı cennette bulsun. Kogarlarına umuru uzağa bulsun. Sizi umuriz uzağa bulsun. Rahmat. Savallı zor kıldız. Rahmat. Zirk miydi gen? Bir kılıyı bulmadı. Bundan da ona kanaliyle boyup getirip bir ile iki bölüm muhlisli silahını kuradiyen bulsun. Sizi yolunuzu versin bize gelme. Allah razı olsun. Dünya tanıydıken insan böyle. İlahi amin. Ümit bilen kurtardık bilgimizi Allah versin kurtardık. Keyin giyil şu küle gitsin Kadir Keçesi günü yine sohbet kılın. Yine sohbet bulsun. Yakşı niyet kıp koyulu. İlahım utkelen cahı cenneti bulup kogarlarını umuza bulsun. Kalbimiz güzelliği. Yüzümüzden Allah'ın nurları hiç kaçan gitmesin. Bütün bizden ayarlı, bizden erkeklerimiz zor. Ulan umurluğu uzağa bulsun. Bize ben Uzbek oğullarım var. Erkeklerini hemşe kolla koyduyum. Erkeğe diye kalsın. Ulanın umuru uzağa bulsun. Çünkü balam var, oğullarımız var. Hamı maşı oğulu var. Otası var. Genime diyeyim ben. Umurluğu uzağa bulsun. Ona canıyla kolla koyduyum. Ona canıyla duasını alıp ulanın koyunu azim egen aslına koyunluğu olasılı. Şuna ki iman yıkıtlı balla bulsun. Yurtinçlik bulsun. Bana ahırda uzunmam sağ olayım. Ada canım, ona canım.
akalarim ham o'tib qoldi. Ularning ham joylari jannat bo'lsin. Qudalarimiz, yaqinlarimiz o'tgan ham joyi jannatda bo'lib. Bugun chunki bunaqa deb aytmasiz, bugun qadr kechalarida umrligi uzoq bo'lsin. Borgan joyligi jannatdan bo'lsin. Qo'zi ko'sa suvlari serob bo'lsin. Xur qizlarga qo'shilib yursin. Bu dunyoda ko'rmagan rohatligini u dunyoda ko'rib, oxiratligi obod bo'lib, hammamiz borganimizda shunaqa duo qilayotganimizda, ilohim borganimizda hozir shunaqa chiroyli hayot bu dunyoda sinovli davrda Alloh shunaqa jannat hayot berdi bizga. U dunyoda bundanda jannat birlant uylarda yashab, Allohimga hamdlar qilib yurishlik u haqiqiy hayot. Ko'ramiz bir-birimizni Xudo xolasa. O'sha ko'rish nasib qilsin. Ilohim o'tgan joy jannatda bo'lsin, qolganlarimiz. Amin deb mana shu duoyimga qo'shilib turgan muxlislarimni ham hammalarni omadingizni bersin. Biringlarni ming bersin. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, hamma-hammasiga erishib, ota-onalarni rohatlarini ko'rib yursin. Allohumma maghfirli val valide val jami'i mu'minina not muslimina val sunnat al ahyo minhum val amwat innaka mujibud-duat va munzil barakat va qazal hojat rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azobannor rabbana taqabbal minna innaka antas samiul azim bi rahmatika ya arhamar rahimin amin allohu akbar allohu akbar alloh rozi bo'lsin alloh rozi bo'lsin energiya bilan mazza qildim Dilfuza opa juda ham chiroyli suhbat bo'ldi shu o'rinda yana bir bora eslatib o'tamiz bugun biz suhbatimizni yulduzli onlar dasturini aynan shohlama kanalda olib boryapmiz xushovoz xonandamiz san'atkorimiz pozitiv energiyaga boy opamiz Dilfuza Ismoilova alloh rozi bo'lsin sizlarga va yana bir bora eslatib o'taman bugungi dunyo restoraniga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bizlarga mana shunday chiroyli bir sharoitni yaratib berganlari uchun syomka jarayonlarida chiroyli ishtirok etganimiz uchun katta rahmat aytamiz maylimi yetib o'tsam dunyo restoraniga kirib kelishim bilan shunaqa fayzli joy ekan и anaqalari juda ham zo'r ekan mana ko'rinishi kutib olishligi har qatta mana tabiat tabiat qo'ynida butun mana yaxshi anaqa nimadirda archa beradiyu nima hid nimalari zo'r nima tarqatib turadi tozalikni shunaqa chiroyli ekan yozda kelib gap man hozir o'zim dilimga tugib qo'ydim gapimni mana shu yerda o'tkazaman xudo xohlasa qizlarimiz bilan mazza qilib mana ovqatlarini ham maqtab nima qilishyapti dunyo restoraniga gap bo'lishi mumkin emas fayzi barakaligini bersin duoku bu reklama emas man har qatta mana odamlar kelib mazza qilsin ishondim haqiqatdan yana bir bora ishonib chin dillardan duo qilib aytyaptilar barakasini ber chunki biz uchun yaratilgan bu mashinani biri ming bo'lsin nimada millionlar bo'lsin alloh rozi bo'lsin sizni qalbingizni topib shu joyni allohga shukr yaxshi ko'raman man oldin tabiat qo'yni desa uncha anaqa emas edimda katta bo'lgan sarim shu qarigan sari tabiat qo'ynini yaxshi ko'rib qolyapman rahbariyati dunyo restorani rahbariyatiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz Dilfuza opa chiroyli suhbat uchun rahmat minnatdormiz shohlama kanali nomidan rahbariyatimiz nomidan alloh rozi bo'lsin minnatdorchiligimizni bildiramiz alloh rozi bo'lsin yo'limizdan keldingiz alloh rozi bo'lsin barakalaringiz bersin san'atingizga yanada rivoj qo'shilsin xudoning o'zi hamisha nima niyatingiz bo'lsa amalga oshsin farzandlaringizni rohatini ko'ring sizga qo'shilib men ham chiroyli duolar aytadigan bo'ldim va bizni har doimgi an'anamiz bor ya'ni kichik bir sovg'a buni kichkina bo'lsa ham qabul qilasizga umiddaman mana osmon eshigi degan shahodat bonu imom nazar opamizni o'zlar xohlasangiz qo'shiq qilishingiz mumkin mumkin mana bu albatta agar yoqib qolsa qo'shiq qilaman maylimi bemalol mana bu kichkina bo'lsa ham sizga yoqadi voy mana bu zo'r narsa olloh rozi bo'lsin uncha chiroyli man bu aytyapman bitta moshinadan zo'r sovg'a uncha chiroyli o man mana bu yerda anaqa tushirib o'tiraman voy olloh rozi bo'lsin man bu bilasizmi qanaqa bitta moshinadan zo'r narsa deb bilaman qur'on sovg'a qilgan tasbih sovg'a qilganlarni ko'z tegmasin bularni ham yaratganlarga ham omadini bersin chiqargan bo'ling hamisha nima niyatingiz uncha chiroyli ekan bismilloh rohmanir rohim olloh rozi bo'lsin olloh rozi bo'lsin sizga ham mana shu sizga ham rahmat sog' bo'linglar katta rahmat Dilfuza opa energiyaga boy suhbat uchun yana bir bora minnatdorchiligimizni bildiramiz hurmatli tomoshabinlar bugungi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi ko'rsatuvlarda ham ajoyib xonandalar aktrisalar bilan suhbatimizni davom ettiramiz albatta bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang shohlama kanalga hamisha obuna bo'ling va bizni ajoyib suhbatimizdan bahra oling kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling alloh rozi bo'lsin sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlarga ham katta rahmat